sal narroqda o't orasidan oyoq kiyimi chiqib turardi biz u yoqqa qarab yugurdik va sho'rlik velosipedchini ko'rdik u ser soqol novcha odam bo'lib ko'zoynagining o'ng tomoni singan edi u miyasini majaqlab yuborgan kuchli zarbadan o'lgan edi shunday jarohatdan keyin ham yana bir necha metr joyga bora olgani uning g'oyatda joni qattiqligidan va zo'r matonatidan darak berardi u botinkasini qotayoq <golantaya> kiygan pijagi ostidan e ich ko'ylagi ko'rinib turardi. Shubhaga o'rin yo'q. ko'z o'ngimizda nemis muallim yotardi. yotardixolms jasadni ehtiyotlik bilan ag'darib uni ko'zdan kechirdi da keyin o'tirib o'yga toldi men do'stimning tashvishli yuziga qarar ekanman, bu dahshatli topildiq tekshirishlarimizni ancha oldinga jildirganini payqadim nima qilishimiz kerakligini bilmay qoldim watson dedi nihoyat xolms yana nariroq borsak deyman qidirishlarimiz shu qadar cho'zilib ketdiki biz bir soat fursatni ham qo'ldan bermasligimiz kerak ikkinchi tomondan politsiyaga xabar berish kerak axir bu sho'rlikning jasadini bu yerda qoldirish mumkin emasku mendan xat berib yubora qoling siz bilan sizning yordamingizga muhtojmanda to'xtag ho anavi yerda kimdir torf chopayotibdi o'sha odamni chaqiring bu yerga politsiyani boshlab kelsin men holsning iltimosini bajo keltirdim u o'takasi yorila yozgan fermerni xat bilan doktor haxsteyblga jo'natdi shunday qilib utson deb yana gap boshladi do'stim bugun ertalab siz bilan biz ikkita iz topdik birinchisini palmer shinali velosiped qoldirgan u bizni qayerga olib kelganini ko'rib turibsiz biz topgan ikkinchi narsa yamoq solingan danlob shinasining izi mana shu ikkinchi izdan ketishdan oldin bizga nimalar ma'lum ekanligini aniqlab olaylik muhim narsalarni nomuhimlaridan ajratib olaylik eng yani avvalo men shu narsani taxminlamoqchimanki bola o'z ixtiyori bilan qochib ketgan u derazadan tushib yolg'iz o'zi yoki sherigi bilan qochgan bu shubhasiz men tasdiq ishorasi bilan bosh irg'adimo endi baxtsiz nemis bilan shug'ullanamiz bola kiyinib olishga ulgurgan binobaran u qochishga tayyorlangan nemis esa chamasi naridan beri kiyingan shuning uchun ham paypog'ini kiyolmay chopgan shubhasiz uni derazadan oshib tushishga nima majbur qilgan shu narsa majbur qilganki u qochib ketayotgan bolani ko'rib qolgan yetib olib uni qaytarmoqchi bo'lgan u velosipedini olib qochoqni izidan quvadi va botqoqlikka borib halok bo'ladi ha shunaqaga o'xshabroq turibdi endi men mulohazalarimning eng bahsli qismiga yaqinlashdim kichkina bolani taqib qilib kelayotgan katta odam uning orqasidan yugura qolsa ham bo'lardi unga bemalol yetib olishi mumkin edi ammo nemis doktor haykste so'zlariga qaraganda ajoyib velosipedchi bo'lgan odam boshqacha ish tutadi ya'ni velosipedini olib chiqqani bostirmaga chopadi bundan xulosa shuki u bolaning o'z oyoqlaridan ko'ra mukammalroq harakat qilish vositasidan foydalanganini ko'rgan boshqacha so'z bilan aytganda birovning velosipedini olganmi qochish manzarasini oxirgacha tiklaylikchi nemis maktabdan 5 milya uzoqlikda halok bo'ladi bilib qo'ying bola uzishi ham mumkin bo'lgan o'qdan emas zabardast kishining qo'li bilan boshiga tushirilgan zalvarli zarbadan halok bo'ladi demak bolaning hamrohi bo'lgan ular shu qadar tezlik bilan yiroqlashganlarki mohir velosipedchi ularga 5 milyadagina yetib olgan fojia ro'y bergan joyni ko'zdan kechirarkanmiz sigirt tuyoqlarining izlarinigina ko'rdik xolos men kengroq doirani ellik qadamcha joyni aylanib keldim bironta ham so'qmoq ko'rmadim ikkinchi velosipedchining suiqasdga hech qanday daxli bo'lmagan u yerda oyoq izlari yo'q edi holms deb xitob qildim men bunga aql bovar qilmaydi ofarin dedi u to'kis tugal xulosa chiqardik mening voqealarni ishor qilib berishimda qandaydir aql bovar qilmaydigan bir narsa bor binobann men yanglishganman ammo siz men bilan hamisha birga bo'ldingiz hamma narsani o'z ko'zlaringiz bilan ko'rdingiz men qayerda yanglishdim ekan balki boshi yiqilganida yorilgandir botqohlikdaya hech narsaga tushuna olmay garang bo'lib qoldim xolms qo'ying qo'ying biz bundan mushkulroq jumboqlarni ham yechganmiz mulohaza yuritish uchun bizdagi material yetarli uni faqat aqldan ishga sola bilish kerak shunday qilib mulohazamizni davom ettiramiz atson palmer shinalari bizga borini aytib beradi endi qani ko'raylikchi yamalgan bizni qayoqqa olib danloqyoolib biz shu izdan ketdik tez orada ko'z o'ngimizda yonbag'rilarda archagul o'sgan qiya tepaliklar boshlandi jilg'a ortimizda qoldi yo'lni davom ettirishning foydasi yo'q chunki danlop shinalarning izlari chap tomonda ulug'vor minoralari qad ko'tarib turgan holdernes holga yoki xaritaga qaraganda orqasidan chesterfield tosh yo'li o'tgan pastak kulrang uylar tomonga olib borishi mumkin edi biz lavhasiga xo'ro surat solingan g'oyat ko'rimsiz ko'hnagina mehmonxonaga yetishimizga bir necha qadam qolganda xolms birdan voh deb yubordida yiqilib ketmaslik uchun yelkamni ushlab oldi uning oyog'i qayilib ketgan edi ma'liki bunday paytlarda odam mutlaqo yolg'iz o'zi qoladi u ostonasida o'rta yoshlardagi qoramag'iz yag'rindor odam turupka chekib o'tirgan mehmonxona eshigiga amal taqal bilan oqsoqlana ah, oqsoqlana ah, yetib keldi salom mister ruben xeyz dedi xolms siz kim bo'lasiz mening otimni qayoqdan bilasiz deb so'radi bu odam xolmsni boshdan oyoq shubha bilan sovuqgina ko'zdan kechirarkan sizning otingiz tepangizdagi lavhaga yozib qo'yilgan manaman deb turibdi aytingchi kareta qo'rangizda bironta shaldiroq arava yo'qmi yo'q o'ng oyog'imni bosolmay qoldim bosolmasangiz bosolmay qo'ya qoling qanday qilib yuraman bo'lmasa bir oyoqda hakkalab bo'lsa ham yetib olarsiz mister ruben heyzning javoblari sovuqqina da ammo xolms uning qo'polliklariga g'oyatda xushko'ngillilik bilan chidab bermoqda edi menga qarang azizim dedi u qanday falokatga duchor bo'lganini ko'rib turibsizku biz manzilimizga yetib olsak bo'lgani nimada qanday yetib olishimizning menga farqi yo'q menga esa undan ham farqi yo'qroq deb javob berdi shumshaygan odam men bu yerga muhim ish bilan kelganman menga velosipedingizni berib turing xizmatingiz uchun bir soveren pul olasiz mehmonxona egasi quloqlarini dikkaytirdi qayoqqa bormoqchi edingiz holdernes holga gersognikiga mehmondorchilikka emasmi ishqilib dedi mehmonxona egasi bizning loy sachragan kiyimlarimizga kulib qararkan xolms xushnudlik bilan kulib yubordi gersog bizni quchoq ochib qarshi oladi nega endi chunki biz unga yo'qolgan o'g'li haqida xushxabar olib ketyapmiz mister hays seskanib tushdi ya liverpuldan xabar berishdi u o'sha yerda ekan uni hademay topib olishadi tuk bosgan bu dag'al basharadan nimaningdir sharpasi o'tdi mister heys birdan yumshab qoldi mening gersigda kekim bor dedi u chunki unga kucher bo'lib xizmat qilganimda menga nisbatan qattiq insofsizlik qilgan xashakfurush meni unga nima balolar deb yomonlabdi darrov javobimni berdi hattoki tavsiyanoma ham yozib bermadi lekin men yosh lordning Liverpooldan topilganiga baribir xursandman mayli bu xush xabarni holdernes hollga yetkazishlaringiz uchun yordam beraman salomat bo'ling dedi Holmes, ammo biz oldin ovqatlanib olamiz keyin menga velosipedingizni berasiz mening velosipedim yo'q Holmes unga bir saveren ko'rsatdi sizga aytayapman-ku, velosipedim yo'q deb otda ketasizlar yaxshi dedi Holmes. avval qornimizni to'ydiringchi bu to'g'rida keyin gaplasharmiz biz tagiga tosh taxta yotqizilgan oshxonada yolg'iz qolar qolarkanmiz xolmsning oyog'i birdan o'z uz o'zidan og'rimay qoldi kech kirib qolmoqda edi biz ochiqqan edik stoldan turishga oshiqmasdik o'z o'ylari bilan band bo'lgan Holmes sukunatni buzmay bir necha marta deraza oldiga bordi deraza axlat uyilib ketgan hovliga qaragan edi hovlining bir burchagida temirchilik joylashgan bo'lib kir yag'ir o'smir bola ishlamoqda ikkinchi burchagida otxona joylashgan edi shunday sayrlardan biridan keyin xolms yana stolga o'tirdida birdan qattiq hayqirganicha o'rnidan turib ketdi bo'ldi atson topdim deb yubordi u endi hammasi ravshan atson bugun ertalab sigir tuyoqlarining izini ko'rgan edingiz a ko'rgan edim qayerda hamma yerda botqoqlikda ham so'xmoqda ham sho'rlik haydeger hayot bilan vidolashgan joyda ham to'g'ri endi otson aytingchi biz nechta sigir ko'rdik hech qanday sigir ko'rganim yo'q Ta'jub n hamma yerni sigir tuyoqlarining izlari bosgan, sigirlarning o'zlari hech qayerda ko'rinmaydi Dar haqiqat ta'juba. ha dar haqiqat. endi o'tsin, diqqatingizni to'plab so'qmoqdagi bu izlar qay tariqada ekanligini ko'z oldingizga keltirishga harakat qiling xo'p ko'z oldimga keltirdim yodingizdami ba'zi joylarda ular bunday edi Ustolga non ushoqlarini tera boshladi ba'zi joylarda esa bunday edi ba'zi bir joylarda bo'lsa mana bunday edi esingizdami yo'q mening esimda buni qasamyod etib tasdiqlashga ham tayyorman darvoqe biz hali u yerga qaytib borib hammasini o'sha joyning o'zida tekshirib ko'ramiz nima balo esim kirarli chiqarli bo'lib qolganmi? Bundan tegishli xulosalar xulosalar? chiqarmabman. Qanday Bunday xulosalar. agar shunday alomat sigirlar ekanki ularni har qanaqasiga bo'lar ekan. yurg'izsabo'aranyo'rttirsa ham shataloq ottirib choptirsa ham jo'n yurg'izsa ham bo'lar ekan so'zim yodingizda bo'lsin otson bunaqangi makkarona hiylalarga qishloq oshxonasi egasining zehni farosati yetmaydi hovlida temirchilikdagi yigitchadan boshqa hech kim yo'q o'sha yoqqa tushib bu yerdagi ahvolni bir ko'zdan kechiraylik yarim xarobotxonada qaqshab yuvib taralmagan ikkita paxmoq ot turardi xolms ulardan birining orqa oyog'ini ko'tarib ko'rib qah qahlab kulib yubordi taqalari eskiyu yaqinginada qoqishibdi taqalari eski mixlari yangi bu ish iş, klassik ishlar qatoridan joy olmoqda u bunga juda ham munosib endi temirchilikni kirib ko'raylikchi o'z ishi bilan band bo'lgan o'smir bizga qayrilib ham qaramadi men Holmesning temir parchalari va payraqalar uyilib ketgan temirchilikni oshig'ich ko'zdan kechirganini ko'rdim dafatan orqamizdan odim tovushlari eshitilib mehmonxona egasini ko'rdik qahr bilan charnab turgan ko'zlari ustidagi qalin qoshlari bir bo'lib tutashib ketgan qoramag'iz yuzi titroqdan uchmoqda edi u qo'lida temir qoplangan kalta cho'qmor ushlagancha ikkalamizga tahdid bilan bostirib kelmoqda edi men cho'ntagimni paypaslab unda to'pponcha borligidan quvonib qo'ydim politsiya iskovuchlari deb qichqirdi u sizlarning muddaolaringiz nima mister ruben heys qo'ysangiz dedi xolms bamayli xotirgina vajohatingizdan darhaqiqat biz bu yerdan biron narsa topib olgandek qo'rqyapsiz deb o'ylash mumkin heyz o'zini zo'r kuch bilan arang o'nglab oldi lablari soxta iljayib qiyshaydi bu menga uning mudhish qiyofasidan ham dahshatliroq ko'rindi marhamat qidiraveringlar nima topsanglar sizlarniki dedi u ammo men chet odamlarning qo'ramda beruxsat izg'ib yurishlarini yoqtirmayman shuning uchun ham mister siz hisob kitobingizni qancha tezroq qilib bu yerdan qanchalik tezroq daf bo'lsangiz shuncha yaxshi bo'ladi bizdan achchig'lanmang mister heys dedi xolms biz otlaringizni ko'rmoqchi edik xolos ammo men piyoda ham keta oladiganga o'xshayman axiro uzoqmasdirku bu yerdan darvozasigacha ikki milyacha keladi shundan ortiq emas ho o'sha yo'ldan chapga qarab yuriladi u bizni hovlidan shumshaygancha kuzatib chiqdi biz ko'p yo'l yurmadik holms birinchi muyulishga yetganimizdayoq to'xtadi u endi bizni hech kim ko'rmasligini bilardi ishimiz xuddi bolalar o'yinidagidek yaqin yaqinga o'xshab qolgan edi dedi u men mehmonxonadan yiroqlashganim sari uzoqlashib bormoqda yo'q hali bu yerdan ketishga erta ekan aminmanki beey hamma narsadan xabardor umrim bino bo'lib bunaqangi yovuz basharani ko'rgan emasman Dar darhaqiqata chinakam yovuz otlarchi temirchilikchi Ha, bu jangari xo'roz deganlari juda qiziq joy ekan qani bu yerda nimalar bo'layotganini kuzataylikchi lekin ehtiyotlik bilan sezdirmasdan ortimizda xarsang toshlar bilan qoplangan qiya tepalik turardi uning yonbag'ridan tepaga chiqib borarkanmiz men holdernes holl tomonga qarab yo'lda surat bilan g'izillab ketayotgan velosipedchini ko'rib qoldim engashing otson deya qichqirdi xolms yelkamga vazmin qo'lini tashlab biz xarsang tosh panasiga yashiringan ham edikki u odam g'izillaganicha oldimizdan o'tib ketdi velosiped ortidan ko'tarilgan pag'a pag'a chang ichida men rangsiz hayajonlangan yuzni har bir nuqtasidan vahima barq urib turgan yuzni ko'rib qoldim og'zi ochilgan dahshatdan ola kula ko'zlari baqraygan bu bizning kechagi tanishimiz olifta jeyms waylderning bema'ni karikaturasiga o'xshar edi gersogning sekretari deb xitob qildi Holmes. tezroq bo'ling Watson, ko'raylikchi unga bu yerda nima darkor bo'lib qoldi ekan tosh toshdan toshga sakray sakray qiyalikdan tepaga chiqdik u yerdan mehmonxona eshigini ko'rdik vaylderning velosipedi devorga suyab qo'yilgan edi uyda hech qanday harakat sezilmas derazalardan hech kim mo'ralamas edi quyosh hol holning baland minoralari orqasiga botib bormoqda yalanglikka asta sekin oqshom qorong'uligi yastanmoqda edi tez orada quyuqlashib qolgan qorong'ilikda mehmonxona otxonasidan ikki qanotidagi fonarchalari yoqilgan bir otli izvoshcha g'ildirab chiqib ta'sir chopayotgan ot bir ikki daqiqadan so'ng uni oldimizdan Chesterfield tomonga olib o'tib ketdi buni nima deb tushunsa bo'ladi o'tsin, deb shivirladi Holmes. qochishga o'xshab turibdi bir otli izvosh payqashimcha unda birgina odam o'tiribdi ammo bu Mr. James waylder emas chunki qarang ana o'tiribdi. yop yorug' chorburchak eshik ostonasida sekretarning qora sharpasi ko'rinib turardi u kimnidir kutayotgandek bo'ynini cho'zib qorong'ilikka tikilardi bir necha daqiqa o'tgach nihoyat yo'lda odim tovushlari eshitildi eshikdan tushib turgan yorug'da yana kimningdir sharpasi ko'rindi eshik yopildi mehmonxonani yana zulmat chulg'adi so'ngra yuqoridagi derazalardan birida de, chiroq yoqildi jangari xo'rozga g'alati mijozlar kelib turarkan dedi xolms qovoqxonaga ki kiriladigan yo'l narigi tomonda to'g'ri bu ikki kishi chamasi mijozlargina emas mayxona egasining mehmonlariga o'xshaydi ammo bu makonda mister jeyms uaylderga yana shunday bemahalda nima darkor bo'lib qoldi ekan u yerda kim bilan uchrashmoqchi bo'ldi ekan tavakkal qilib bo'lsa ham uatson ularni yaqinroqdan ko'raylik biz yo'lga tushdik pisibgina mehmonxona eshigiga yaqinlashdik waylderning velosipedi hamon devorga suyab qo'yilgancha turardi Holmes gugurt chaqib uni velosipedning orqa g'ildiragiga olib bordi gugurt shuvlasi danleb shinasdgi yamoqni yoritganda men uning dimoq qoqib qo'yganini eshitdim chiroq yonib turgan deraza xuddi tepamizda edi ichkariga bir mo'ralab ko'rish kerak edi o'tsin. agar siz yelkangizni tutib devorga suyanib tursangiz men bu ishni bir amallab bajarardim bir narsadan so'ng xolms <laughs> yelkamga chiqdiyu shu zahotiyoq pastga sakrab tushdi yuring do'stim dedi u bugunga shunisi ham yetar biz imkonimiz bor ishni qildik fursat o'tmasin maktabga yetib olish uchun ozmuncha yurmaymiz biz horib charchab yalanglikdan asta sekin ketib borarkanmiz xolms deyarli churq etib og'iz ochmadi maktabga ham kirmasdan telegramma bergani stansiyaga jo'nadi keyin muallimning fojiali o'limidan hang mang bo'lgan doktor hak steyblga taskin berayotganini eshitdim kechasi mahalda esa uni o'z xonamda ko'rdim xuddi bugun ertalabgidek tetik va bardam edi hamma ish ajoyib tarzda ketyapti do'stim dedi u sizga va'da beramanki ertaga kechqurungacha bu sirni fosh etamiz ertasiga ertalab soat o'n birlarda holms ikkovimiz holdernes hollning mashhur sarvlar xiyobonidan ketmoqda edik malay bizni ajoyib ravoq oldida kutib olib saodati oliylarining kabinetiga boshlab kirdi u yerda ko'z o'ngimizda mister jeyms waylder namoyon bo'ldi u o'zini odob bilan kamtarona ta'zimkor tutar ammo uchayotgan yuzi bilan bejo alanglayotgan ko'zlarida hamon vahima aks etib turar edi sizlar gersogni ko'rmoqchimisizlar taassuf saodati oliylari o'zlarini notobroq his qilmoqdalar kecha doktor hakksteybl bizga telegramma orqali xabar qilgan fojia u kishini yiqitib qo'ydi mister gersegni ko'rishim zarur mister aylder ammo u o'z xonasidan chiqolmaydi bo'lmasa men uning oldiga kiraman u o'rinda yotibdi men baribir uchrashishni talab qilaman

qulog'im sizda mister xolms ammo do'stim otaxonining yonida turgan sekretardan ko'zini uzmay tikilardi saodat oliylari bu yerda mister waylderning borligidan men biroz andisha qilib turibman sekretarning rangi o'chib ketib xolmsga ke qahr bilan qarab qo'ydi saodat oliylari ixtiyor qilsalar ha ha bizni holi qoldiring shunday qilib mister xolms siz menga nima demoqchi edingiz do'stim sekretar eshikni yopib chiqib ketguncha kutib turdi saodat oliylari gap boshladi u hamkasabam doktor otson ikkovimiz doktor hakstaybldan sizni qiziqtirgan bu ishni tekshirish uchun pul mukofoti va'da qilganingizni eshitgan edik men buni o'z og'zingizdan eshitsam degan edim marhamat Mr. Holmes. agar menga to'g'ri aytgan bo'lsalar siz kimki o'g'lingiz qayerda ekanligini ko'rsatib bersa unga besh ming funt taqdim etishni va'da qilgan ekansiz juda to'g'ri uni bandi qilib turgan shaxs şahs, yoki shaxslarning nomlarini aytib bergan kishiga esa yana ming funt va'da qilgan ekansiz mutlaqo to'g'ri bu yerda albatta o'g'irlovchilargina emas o'g'irlash fikrini o'ylab chiqarganlar ham ko'zda tutiladi ha ha sabrsizlik bilan xitob qildi gersig bordiyu siz bu sirni ochsangiz Mr. Holmes, meni zihna ekan deb nolib yurmaysiz do'stim qo'llarini ishtiyoq bilan bir biriga ishqab qo'ydi bu meni taajjublantirdi chunki shu vaqtgacha men uni nafsini o'ylamaydigan kamtar odam sifatida bilib kelardim stolingizdagi chek daftarchasimi deb so'radi u saodat oliylardan olti ming funtga chek yozib berishlarini iltimos qilaman oksford strietdagi bank bo'limiga pul o'tkazish uchun chek yozib bering mening joriy hisobim o'sha yerda ochilgan gersog kresloda o'tirgan joyida qaddini rostlab do'stini sovuqqina bir nazardan kechirdi hazillashyapsizmi mister xolms bu hazilga munosib mavzu münasib emasku nima deyaptilar saodat oliylari men har qachongidan ham jiddiyman bu nima deganingiz sirasi shuki men xizmatimga yarasha mukofot olaman menga o'g'lingizning qayerdaligi ma'lum uni ushlab turgan odamlarni to'g'rirog'i o'sha odamni bilaman Gertsigning qizg'ish soqoli zahil oppoq yuzda lovullab yongandek bo'ldi o'g'lim qayerda deya oldi u arang bog'ingizning ostonasidan 2 milya naridagi jangari xo'roz mehmonxonasida aqalli kecha o'sha yerda edi Gertsig o'zini kreslo suyanchig'iga tashladi siz bu ishni kimdan ko'rasiz sherlok xolms javobidan men hang mang bo'lib qoldim u shaxt bilan oldinga qadam tashlab qo'lini gersogning yelkasiga ge tegizdi men sizdan ko'raman endi saodat oliylari marhamat qilib menga olti ming funtga chek yozib bersinlar men gersogning o'rnidan sapchib turib xuddi jar yoqasidan qulab ketmaslikka ke harakat qilayotgandek qaltirayotgan qo'llarini o'ynatganini hech qachon unutmayman keyin u g'ayriinsoniy bir iroda bilan o'zining zodagonlik matonatini ko'makka chaqirib yana stolga o'tirdi da yuzini qo'llari bilan yashirdi oradan bir ikki daqiqa vaqt o'tdi sizga xususan nimalar ma'lum deb so'radi sho'rlik boshini ko'tarmasdan men uni kecha kechqurun siz bilan birga ko'rdim buni do'stingizdan boshqa yana kim biladi men hech kimga hech narsa deganim yo'q gersog qaltirayotgan barmoqlari bilan patqalamni olib chek daftarchasini ochdi men o'z lafzimdan qaytmayman mister xolms siz va'da qilingan chekni olasiz zotan bu pullar menga musibatdan boshqa bir narsa keltirmagan xabarlar uchungina to'lanadi ammo men bu mukofotni va'da qila turib ish bunaqa tusga kirib ketishini o'ylamagan ekanman ammo umid qilamanki siz ham mistr xolms sizning do'stingiz ham bema'ni odamlar bo'lmasalaringiz kerak bu bilan nima demoqchi ekanligingizni tushunolmadim saodat oliylari durust ochiqchasiga gaplashamiz mistr xolms agar bu ishning tafsilotlari sizlarning ikkovingizdan boshqa hech kimga ma'lum bo'lmasa uni to'xtatib qo'yish mumkin bo'ladi men sizlarga o'n ikki ming funt to'layman shundaymi ammo xolms jilmayib boshini chayqadi e ha saodat oliylari bu narsalarning hammasini bartaraf qilish sirtdan qaraganda ko'ringanichalik oson emas muallimning halokati uchun kimdir javob berishi kerak ammo bunga jeymsning dahli yo'q hamma aybni unga ortib qo'yish kerak emas suiqasd anavu yirtqichning anavi yaramasning ishi jeyms falokat bosib uning xizmatidan foydalangan men shunday nuqtai nazarga amal qilamanki saodat oliylari kimki jinoyat yo'liga kirgan ekan o'z xatti harakatlarining barcha oqibatlari uchun ma'naviy javobgar bo'lishi kerak ma'naviy javobgar bo'lishi kerak deganingiz to'g'ri ammo uni qonun oldida javob berishga majbur qilmang odamni o'zi hatto ko'zi bilan ko'rmagan suiqasda uni sizdan ko'ra ham ko'proq g'azablantirgan suiqasdda ayblash mumkin emas bu suiqasdni eshitib u vijdon azoblariga chiday olmadi darhol bor narsani menga iqror qildi keyin bir daqiqa ham fursatni boy bermay qotil bilan aloqasini uzdi mister xolms uni saqlab qoling saqlab qoling sizdan o'tinaman uni saqlab qoling gersogning zodagonlik salobati qayoqqa ketdi bu kibor aft angori o'zgargan holda titroq qo'llarini silkita silkita kabinet bo'ylab u yoqdan bu yoqqa zir yugurardi nihoyat u o'zini bosib olgach yana stolga kelib o'tirdi da shunday dedi eng avval mening oldimga kelganingizga qoyilman keling hech bo'lmasa meni isnoddan saqlab qolish uchun nima choralar ko'rishimiz kerakligini muhokama qilaylik keling dedi xolms unda saodat oliylari biz bir birimiz bilan oxirigacha samimiy bo'lishimiz kerak bu ishning tafsilotlarini aniq bilsam imkonim boricha harakat qilaman fahmlab olishimcha sizning so'zlaringiz mister jeyms aylderga taalluqli edi binobarin siz qotil u emas deb ta'kidlamoqchisizda ha qotil qochib ketishga muvaffaq bo'lgan xolms bosiqlik bilan jilmaydi saodat oliylari aftidan mening bu boradagi kamtarona xizmatlarimdan voqif emaslar shekilli bo'lmasa mendan qochib qutulish o'ng'ay deb o'ylamas edilar kecha kechasi soat 11 birda mister ruben heys mening ko'rsatmamga binoan chesterfildda qamoqqa olingan u yerdagi politsiyaning boshlig'i menga bu haqda bugun ertalab xabar qildi men uning telegrammasini maktabdan chiqib kelish oldida oldim gersog kresloning suyanchig'iga o'zini tashlab do'stimga hayrat bilan ag'rayib qoldi sizning imkoniyatlaringizning nihoyasi bormi mister xolms deb xitob qildi u ruben heyz qamoqqa olingan deng durust bunga faqat quvonish mumkin ammo uning qamoqqa olinishi jeymsning taqdiriga ta'sir qilmasmikan sekretaringizni taqdirigami yo'q ser o'g'limning taqdiriga bu gal endi xolms taajjublandi sizga rostini aytishim kerak saodat oliylari bu narsa xayolimga ham kelmagan edi balki siz hammasini batafsil tushuntirib berarsiz men hech narsani yashirib qolmayman siz haqlisiz faqat to'la to'kis ochiq gaplashish garchan bu men uchun mashaqqatli bo'lsada bizning dahshatli ahvolimizni yengillatishi mumkin bizni hasad tufayli ahlidan ozayotgan jeyms shu ahvolga solib qo'ydi yoshlik chog'larimda mister xolms men bir qizni shunday sevib qolgan edimki kishi umrida bir martagina shunday sevadi men sevgilimning qo'lini so'radim u ikkovimiz bosh qovushtirsak bu mening martabamga putur yetkazishdan qo'rqib iltimosimni rad etdi agar u tirik bo'lganida boshqa xotinga sira ham uylanmasdim ammo u o'lib ketdi undan farzand qoldi bolani undan qolgan yodgor sifatida mehr bilan ardoqlab o'stirdim men uning otasi ekanligimni ochiq aytolmasdim ammo o'g'lim yaxshi bilim oldi o'sib voyaga yetgandan keyin ham hamisha qo'l ostimda yashadi u tasodifan sirimni bilib qoldi o'shandan beri o'zining farzandlik huquqlaridan har qanday yo'llar bilan foydalanishga kirishib meni fosh qilish xavfi ostida saqlab keladi uning holda bo'lishi xotinim bilan ajrashishimga ham ancha muncha sabab bo'ldi eng mashaqqatlisi shu bo'ldiki u dastlabki kundanoq kichik o'g'limni qonuniy vorisimni ashaddiy nafrat bilan g'oyatda yomon ko'rib qoldi shularning hammasiga qaramay Jamesni nega hamon uyimda ushlab turganimni so'rarsiz javobim shu chunki u menga onasini eslatardi shuning uchun chidab kelardim u yuz qiyofalari bilangina emas harakatlari qiliqlari bilan ham yorimning aziz qiyofasini daqiqa sayin xotiramda gavdalantirardi men undan ajralishga ojiz edim ammo nihoyat u arturni lord soltayrni na, bir narsa qilib qo'ymasin deb qo'rqib bolani doktor internetiga jo'natdi James mening malikonaishlarimni boshqarardi shu tariqa ijarachilarimdan biri bo'lgan heyzni tanib qolgan bu o'ta ketgan yaramasdan bilan o'rtalarida nima yaqinlik bo'lishi mumkin edi bilmayman-u, ular do'stlashib ketishdi darvoqe men jaymsning hamisha rasvo ulfatlarga moyilligi borligini sezib yurardim lord soltayerni o'g'irlashga qasd qilib bu odamni o'ziga sherik qilib olgan esingizdami men artur qochishidan bir kun oldin unga xat yozgan edim shunday qilib jeyms konvertni ochib arturdan o'zi bilan maktab yaqinidagi qiyiq laxtak daraxtzorda uchrashishni so'rab yozilgan maktubchani solgan bola uchrashgani kelgan chunki maktubcha go'yo onasining iltimosi bilan yuborilgandek edi jeyms daraxtzorga velosipedda yetib borgan buni menga o'zi keyin iqror qildi arturni onang seni sog'ingan u shu yaqin orada agar daraxtzorga yarim kechada kelsang seni u yerdan kuzatib qo'yadigan odam ot bilan kutib turadi deb ishontirgan sho'rlik bola tuzoqqa ilingan u tayinlangan soatda daraxtzorga kelib u yerda ot minib toti otining jilovidan ushlab turgan ko'rgan artur otga mingan ular yo'lga tushishgan ma'lum buni kechagina bilibdi ularning ortlaridan quvishibdi malums taqibchining boshiga cho'qmor bilan bir necha marta uribdi u yaralanish oqibatida o'libdi xeyz arturni mehmonxonasiga olib kelib uni yuqoridagi bir xonaga qamab qo'yib missis heyzga qarab turishni topshiribdi bu xushfe'l ammo qahri qattiq erning chizgan chizig'idan chiqmaydigan xotin ana mister xolms bundan 2 kun burun biz siz bilan uchrashganimizda ishlar shu ahvolda edi men bularning hammasi haqida sizdan ortiq bilmas edim agar siz mendan jeymsni bunday xatti harakatga nima majbur qildi deb so'rasangiz shunday deb javob beraman uning lord soltayrga bo'lgan nafratida qandaydir gumrohlik mutassiblik bor edi jayms mening hamma yer suvlarimni o'ziga o'tishi kerak deb hisoblardi bizdagi mavjud vorislik qonunlari haqida xotirjam gapirolmasdi shunisi ham borki u telba nafratgagina emas makkarona tadbirga ham amal qilardi u mayoratga mayorat vorislik sistemasi bunda butun molu mulk yaxlitligicha urug'dagi yoshi katta kishiga tegadi xilof ravishda yer suvlarimni unga vasiyat qilib meros qoldirishimni talab qilardi shundagina menga arturni qaytarishni va'da qilardi uni hech qachon politsiyaga borib chaqmasligimni bilardi jaymsning niyatlari shunday edi lekin ular niyatligicha qoldi voqealar shu qadar sur'at bilan rivojlandiki u o'z rejalarini ro'yobga chiqarishga muyassar olmadi siz o'ldirilgan haydegering jasadini topibsiz u bilan bu yovuz niyatga xotima berdingiz jeyms muallimning halok bo'lganini eshitib vahimaga tushdi biz bu narsani kecha shu kabinetda o'tirganimizda bilgan edik bu yerga doktor hakstaybldan telegramma olib kelishdi bundan James shu qadar sarosimaga tushib shu qadar qayg'urdiki menga shuncha vaqtdan beri tinchlik bermayotgan andishalar qat'iyatga aylanib aybini tikka yuziga aytdim u bor gapni aytib tavba qildi ammo shu ondayoq qabiq sherigi jon saqlab qolishi uchun bir necha kungina sabr qilishimni so'rab yolvora boshladi men unga hamisha va hamma ishda işte yon bosib kelganimdek yana yon bosdim jayms heyzni ogohlantirib uni qochirib yuborish uchun mehmonxonaga qarab yugurdi qorong'i tushmay turib mening u yerga borishim mumkin emas edi bu gap so'zlarga sabab bo'lishi mumkin edi men qorong'i tushishi bilan aziz arturim huzuriga oshiqdim u sog' omon edi ammo bola ko'zi o'ngida sodir bo'lgan suiqasd unga qanday mudhish ta'sir qilganini tasavvur qila olmaysiz so'z berganimni eslab men jon hovushlagancha arturni yana uch kunga mehmonxonada missis heys ixtiyorida qoldirdim qotilning kimligini aytmay bularning hammasi haqida politsiyaga xabar qilish mumkin emas edi heys qamalsa sho'rlik jeymmni halok qilishi mumkin edi siz bir birimiz bilan o'zaro samimiy bo'laylik degan edingiz mistr xolms so'zingizning ustidan chiqishingizni iltimos qilardim men sizga bor gapni yashirmay batafsil gapirib berdim siz ham men bilan oxirigacha ochiqchasiga gaplashing yaxshi saodat oliylari deb javob berdi Holmes. eng avval sizga shuni aytishim kerakki qonun oldida sizning ahvolingiz g'oyatda jiddiy siz jinoyatni yashirgansiz qotilni qochirib yuborgansiz chunki aftidan uni qochirib yuborish uchun pulni James uaylder sizning hamyoningizdan olgan bo'lish kerak gersog indamay boshini egdi ha ish g'oyatda jiddiy ammo mening nazarimda kichik o'g'lingizga nisbatan qilgan ishingiz saodat olilari yana ham qattiqroq qoralanishi kerak uni uch kun o'sha buzuq xonada qoldirish insofdanmi meni qasamyod qilib ishontirishdiki bu odamlarning qasamiga ishonib bo'ladimi axir siz uni bundan ham uzoqroqqa olib borib tiqib qo'ymasliklariga aminmisiz jinoyatchi katta o'g'lingizning rayini qaytarmay deb hech qanday gunohi yo'q ma'sum go'dakni behudadan behudaga xavf xatarga duchor qilgansiz yo'q sizning xatti harakatingizni oqlab mag'rur kiboryanardadeng o'zining gersegona qasrida bunaqangi dashnomlarni eshitishga odatlanmagan edi yuziga qon quyilib keldiyu ammo andishadan og'iz ocholmadi men sizga bir shart bilan yordam beraman xizmatkoringizni chaqiring u mening farmoyishimni bajarsin gersog churq etmay elektr qo'ng'iroq tugmasini bosdi kabinetga malay kirdi eshitib xursand bo'larsiz dedi unga xolms lord soltayr topildi gersog uni olib kelish uchun darhol jangari xo'roz mehmonxonasiga ekipaj yuborishni buyurayotibdi endi dedi xolms quvonchdan og'zi qulog'iga yetgan malay kabinetdan yugurib chiqib ketgach yaqin kelajakni ta'minlab yaqin o'tmishga biror muruvvat bilan qarashimiz mumkin bashartiki adolat joyiga qaror topar ekan men g'ayrirasmiy shaxs bo'lganim uchun o'zimga ma'qul bo'lgan hamma narsalarni ma'murlarning diqqatiga yetkazishni zarur deb bilmayman he boshqa gap uni o'limdori kutib turibdi men uning hayotini saqlab qolishni xayolimga ham keltirmayman u sizning siringizni oshkora qiladimi yo'qmi buni bilmadim bundan bashorat berolmayman ammo siz unga oshiqcha gaplarni aytsa foyda ko'rmasligini uqtirib qo'yishga qodirsiz politsiyada heyzni bolani pul undirish uchun o'g'irlab ketishda ayblaydilar agar u yerda chuqurroq tekshirmasa men ularni bunga chog'lashimga asos yo'q deb o'ylayman biroq siz saodat oliylariga shu narsani aytmoqchimanki mister jeyms wiylder bundan buyon sizning xonadoningizda qolarkan bu yaxshilikka olib bormaydi buni o'zim ham bilaman mister xolms u bilan bir qarorga kelganmiz u abadiy tark etib baxt qidirib avstraliyaga ketadi saodat oliylari jeyms wiylder siz bilan xotiningiz orasida nizo chiqishiga sababchi bo'lganini aytgan edingiz endi bevangiz bilan yarashib oilaviy hayotingizni yana yo'lga qo'yishga harakat qilsangiz bo'lmasmikan men bu to'g'rida ham o'ylab ko'rganman Mr. Holmes. bugun ertalab unga xat yozdim u taqdirda dedi Holmes o'rnidan turib men ham do'stim ham bu yerga yaqinginada kelgan bo'lishimizga qaramay qilgan xizmatimiz chakki samaralar bermagani bilan o'zimizni tabriklay olishimiz mumkin ekan yana aniqlanmagan birgina masala qoldi xeyzning otlari shunday taqalangan ediki ularning izlarini sigir tuyoqlarining izi deb o'ylash mumkin bu ishni unga kim o'rgatgan mister emasmi gersog diqqat bilan qoshlarini chimirgancha bir daqiqagina indamay qoldi so'ngra u qo'shni xonaning eshigini ochib bizni chinakam muzey bo'lgan bu xonaning narigi burchagidagi vitrina oldiga olib borib oyna tagidagi yozuvni ko'rsatdi bu taqalar deb o'qidik biz xoldernes holldagi istehkom xandag'ini qazish vaqtida topilgan ular otlarga mo'ljallangan bo'lib sigir tuyoqlariga o'xshatib ayri shaklda yasalgan aftidan holdernes xolning o'rta asrdagi talonchilik bilan shug'ullangan magnatlari magnat katta kapitalist taqibchilarni adashtirish uchun shu usulni qo'llagan bo'lsalar kerak xolms oyna qopqoqni ko'tarib barmog'ini da taqalardan biriga surkab ko'rdi barmog'i qorayib qoldi botqoqning balchig'i hali qurib ulgurmabdi sizga tashakkur aytaman dedi do'stim sizning yerlaringizda meni g'oyatda qiziqtiradigan ikkinchi narsa shu edi birinchisi nima ekan Holmes chekni ikki buklab ehtiyot bilan qo'yin daftarchasiga soldi men kambag'al odamman dedi u va daftarchani pijagining qo'yin cho'ntagiga yashirib qo'ydi qora Peter men do'stimning hech qachon 1895 yildagichalik ma'naviy va jismoniy kuchga to'lib toshganini ko'rmagan edim uning dong'i tobora oshib faoliyat doirasi ham tobora kengayib borar edi men birovlarning sirlarini maxfiy tutib beker streetdagi kamtarona go'shamiz ostonasidan kirib kelgan kazo kazo zotlarning nomlariga ishora ham qilmayman shunisini aytishim kerakki barcha buyuk san'atkorlarga o'xshab xolms ham ishqibozlik yuzasidan zahmat chekardi men birgina gersog holdernes hodisasini mustasno etganda uning o'z bebaho xizmatlari uchun katta mukofot talab qilganini eshitgan emasman u shu qadar betama mag'rur ediki agar taklif qilingan ishlarda ochishi kerak bo'lgan sirlarda o'zi uchun qiziqarli narsa bo'lmasa ko'pincha boylar bilan aslzodalarga yordam berishdan voz kechardi ayni bir vaqtda qandaydir kambag'alning ishi ustida haftalarcha jonkuyarlik bilan bosh qotirardi bu ish uning zavq shavqini oshirib toshirib o'z mahoratini qo'llashiga imkon beradigan darajada sirli va hayajonli bo'lsa bas edi o'sha unutilmas 1895 yilda Holmes kardinal toskaning qo'qqisdan o'lib qolish sabablarini tekshirishdan tortib vatikanning qat'iy iltimosi bilan jinoyatchi uilsonning qamalishigacha bir qancha maroqli va turli tuman tekshirishlarni o'tkazdi Kanarikalarga mashq beradigan bu kimsa ayni bir paytda london East endining bitmas yarasi edi bu shov ishlardan so'ng Lidagi fojia yuz berdi kapitan Peter kerri eng mudhish va sirli vaziyatda halok bo'ldi Sherlock Holmesning faoliyati haqidagi hikoyalarimga bu g'aroyib voqea kiritilmasa xotirotlarim chala bo'lar edi iyulning 1 haftasi davomida do'stim o'qtin o'qtin uydan chiqib uzoq xayrlab ketadigan bo'lib qoldi bundan payqadimki u nima bilandir band shu kunlar davomida biznikiga shiddatli va dag'al qiyofali allaqanday odamlar kirib turishardi ular kapitan bezilni so'rashardi bundan men xolmsning ko'pdan ko'p kub, niqoblardan biri ostida hammaga dahshat soluvchi nomini laqab bilan yashirgan holda qandaydir yangi tekshirish olib borayotganiga ishonch hosil qildim londonning turli rayonlarida uning kamida beshta xilvat joyi bo'lib u yerlarda qiyofasini o'zgartirishi mumkin edi

deb qichqirib yubordim men nahotki shu narsani ko'targancha londonni aylanib kelgan bo'lsangiz yo'q men faqat go'sht do'koniga borib keldim go'sht do'koniga uyga ishtaham karnay bo'lib qaytdim nonushta oldidan jismoniy mashq naqadar foydali ekanini bilasizmi o'zi ammo bas boylashamanki qanday mashqlar qilganimni siz sira ham topolmaysiz topmoqchi ham emasman Holmes kula kula o'ziga qahva quydi agar Allardays do'konining orqa xonasiga borib qolsangiz ko'rardingiz shiftda cho'chqaning tanasi osilib turibdi allaqanday bir jentlmen sirtugini yechib unga jon jahti bilan mana bu qurolni sanchish uchun harakat qilayotibdi o'sha jentlmen men ma'lum bo'ldiki men uni bir zarba bilan teshib yuborishim qiyin ekan o'zingiz ham bir urinib ko'rmaysizmi zarur kelibdimi menga nima uchun shunday qildingiz nazarimda buning bera hodisaga bilvosita dahli borga o'xshaydie gobinkeling telegrammangizni kecha kechqurun olib sizni kutayotgan edim keling hozir nonushta qilamiz xonamizga 30 yoshlardagi serharakat ozg'in bir odam kirib keldi egnida odmigina jun matodan kostyum bo'lib ko'rinishi harbiy mundir kiyib yurishga odatlanganidan darak berib turardi men yosh politsiya inspektori stenli gobkinsni darrov tanidim xolmsning fikricha uning kelajagi bor edi o'z navbatida gobkins ham o'zini mashhur istoparning shogirdi deb hisoblar va uning ilmiy metodlariga qoyil edi gobkinsning chehrasi tund edi g'oyatda xomush qiyofada kressoga o'tirdi yo'q tashakkur sir men nonushta qilganman shaharda tunadim bu yerda ma'ruza qilish uchun kelgan edim nima haqida ma'ruza qilishingizga to'g'ri kelib qoldi muvaffaqiyatsizlik haqida sir bus butun muvaffaqiyatsizlik haqida bir qadam ham oldinga jilolmadingizmi yo'q nahotki chamasi bu ish bilan o'zim shug'ullanishimga to'g'ri keladi shekilli xudo haqqi iltimos qilaman mister xolms menga birinchi marta muhim ish topshirishgan edi uni bajarishga ojizlik qilayotibman o'tinaman yordam bering mayli mayli men tergovning hamma ma'lumotlari bilan diqqat berib tanishib chiqqan edim darvoqe siz jinoyat sodir bo'lgan joydan topib olingan tamaki xalta to'g'risida nima deb o'ylaysiz bu ishning kaliti shu narsada emasmikan gobkins taajjublangandek bo'ldi tamaki xalta marhumniki sir ichida ismi familiyasining bosh harflari yozilgan xalta ham tulen terisidan tikilgan axir marhumning o'zi ham bir necha yil tulen ovlaganku ammo yonidan trubka ku ha ser trubkani topolmadik darhaqiqat kam chekar ekan darvoqe tamakini oshnalari uchun atab olib qo'ygan bo'lishi ham mumkin ku shubhasiz bu to'g'rida shuning uchun gap boshladimki bordiyu bu hodisani men o'zim tekshirganimda qidirishlarimda tamaki xaltani boshlang'ich nuqta qilib olardim biroq do'stim doktor atson bu voqeadan bexabar men ham uni yana bir kari eshitishga qarshi emasdim bizga xulosasini ikki og'iz so'z bilan aytib bersangiz stenli gobkins cho'ntagidan ensizgina qog'oz oldi mening ixtiyorimda marhum kapitan piter kerrining hayoti haqida ba'zi ma'lumotlar bor u bir ming sakkiz yuz qirq beshinchi yilda tug'ilgan demak u ellik yoshga kirgan u tulen bilan kit ovlovchilar orasida eng doyuraklardan omadlilardan biri hisoblangan bir ming sakkiz yuz sakson uchinchi yilda dandidagi bug' bilan yuradigan dengiz karkidoni degan ovchilik kemasiga darg'alik qilgan o'sha yili u bir necha muvaffaqiyatli safarlar qilib shundan keyingi yilda iste'foga chiqqan so'ngra bir necha yil sayohat qilib nihoyat saseksdagi forest rou yaqinida umesli qo'rg'onchasini sotib olgan o'sha yerda olti yil hayot kechirib o'sha yerning o'zida bundan bir hafta muqaddam o'lgan uning juda g'alati odatlari bor ekan odatda indamas tund bu odam qat'iy puritan ekan puritanlar qat'iy odob axloq va oddiy hayot kechirishni targ'ib qiladigan diniy mazhab uning xotini bilan 20 yashar qizi bor ekan Uyda ikki qiz xizmat qilar ekan xizmatkorlar tez tez o'zgarib turar ekan, chunki u yerda yashash oson emas ba'zan esa vaziyat toqat qilib bo'lmaydigan darajaga yetar ekan keri o'xtin-o'xtin ichib turar ekan. ichkilikka ruju qilib qolgan kezlarda u chinakam iblisga aylanib ketar ekan. ba'zan yarim kechalari xotini bilan qizini uyidan haydab chiqarib ularni musht o'xtalgancha bog' bo'ylab tirqiratib ekan. ular shu qadar qichqirishar ekan-ki, qichqiriqlaridan qo'shni qishloq aholisi uyg'onib ketar ekan. bir marta u nasihat qilib yo'lga solmoqchi bo'lgan keksa ruhoniyni kaltaklagani uchun sudga tortilgan xullas Mr. Holmes, Peter kerridan ko'ra xavfliroq odamni topish qiyin men uning kemaga boshchilik qilgan vaqtlarida qanday bo'lganini ham eshitdim Dengizlar orasida uni qoramag'iz yuzi bilan bahaybat qora soqoli uchungina emas atrofdagilarni dahshatga soladigan vahshiyona xulq atvori uchun ham qora Peter deb atasharkan hamma qo'shnilarining uni yomon ko'rib undan qochishlarini gapirib o'tirmasa ham bo'ladi uning dahshatli o'limi to'g'risida achinib aytilgan biron og'iz so'zni eshitmadim siz mr xolms tergov protokolida u odamning kayutasi haqida shubhasiz o'qigansiz ammo do'stingiz u to'g'rida hech narsa eshitmagan bo'lsa kerak uyining yaqinida kapitan o'ziga yog'ochdan bir xonali hujracha qurib olgan uni hamisha kayuta deb atar ekan har kuni kechasi o'sha yerda tunar ekan bu hujrachaning bo'yi o'n olti eni o'n fut bo'lib uning kalitini hamisha cho'ntagida olib yurarkan o'rnini o'zi solib xonani o'zi yig'ishtirarekan hech kimga ostona hatlab ichkari kirishga izn bermas ekan bu uychaning ikki tomonida bittadan kichkina derazasi bor ikkala derazaga ham hamisha parda tutib qo'yilib hech qachon ochilmas ekan ulardan biri katta yo'lga qaragan ba'zan uychada kechasi bilan chiroq yonib chiqarkan o'tkinchilar qorapiter u yerda nima qilayotgan ekan deb taajjublanib so'rasharkan xuddi shu deraza mister xolms tergov vaqtida ba'zi qiziq tafsilotlarni aniqlashimizga yordam berdi esingizda bo'lsa suiqasddan ikki kun oldin tungi soat birga yaqin forest roudan kelayotgan slayter degan g'isht teruvchi kapitanning qo'rasi ro'parasida to'xtab daraxtlar orasidan ko'rinib turgan chorburchak yoriqqa qaragan ekan u qasamyod qilib pardada erkak kishining yon tomondan tushib turgan sharpasini aniq ko'rganini ammo bu piter kerri emasligini uni no, yaxshi tanishini aytgan edi u ham soqol qo'ygan odam ekanu ammo soqoli kalta kapitanning soqolidan boshqacharoq tarzda tarvaqaylab turarekan g'isht teruvchi shunday deb ta'kidlayotibdi darvoqe shunisini ham aytish kerakki shundan oldin u ikki soat mayxonada bo'lgan yo'l bilan derazaning oralig'i ham anchagina bundan tashqari uning bergan shohidliklari dushanbaga oid suiqasd bo'lsa chorshanba kuni yuz bergan seshanba kuni piter kerri juda dahshatli ahvolda bo'lgan u g'irt mast xuddi vahshiy hayvondek darg'azab xavfli bo'lgan u uy atrofida izg'ib yurgan ayollar ovozini eshitishlari bilan uyga berkinib olishgan kechasi allamahalda u o'z kulbasiga yo'l olgan qizi derazasini ochib yotgan edi kechasi ikkilarga borganda kayuta tomondan dahshatli qichqiriq eshitilibdi qiz bunga e'tibor bermabdi chunki kapitan bo'lsa ko'pincha baqirib so'kinarkan xizmatkor qizlardan biri ertalab soat yettida tursa hujraning eshigi lang ochiq emish ammo bu odamdan shu qadar hayiqisharkanki uydagilarning tushgacha ham oldiga kirib chiqqani yuraklari betlamabdi ochiq turgan eshikdan mo'ralab ular mudhish manzarani ko'rishlari bilan vahimadan ranglari o'chib ketib qishloqqa qarab yugurishibdi men bir soatdan keyin o'sha joyga yetib borib tergovga kirishdim mening asablarim baquvvat buni yaxshi bilasiz mitr holms ammo sizga so'z berib aytamanki o'sha uyga mo'ralarkanan titrab qaqshab ketdim uycha etga o'ch ming minglab pashshalar yog'ilib ketganidan xuddi nag'madek g'uvullardi poli bilan devorlari qushxonani eslatardi kapitan o'z uychasini kayuta deb atarkan bu darhaqiqat kayutaga o'xshardi kirishing bilan o'zingni xuddi kemada turgandek his qilasan xonaning bir tomonida koyka yonida kemacha sandiq devorlarda dengiz xaritalari dengiz karkidonining fotosurati rafda bir dasta kema jurnallari hammasi xuddi kapitan kayutasidagidek rasamadi bilan ishlarning hammasining o'rtasida kapitanning jasadi basharasi xuddi jahannam azobini tortayotgan gunohkorning aftidek tirishgan oqoralagan bahaybat qora soqoli esa o'lim talbasasida tepaga qaqqayib qolgan o'mrovli ko'kragiga po'lat garpun sanchilgan garpun ko'kragini teshib o'tib yog'och devorga kirib ketgan kapitan xuddi kartonga to'gqnag'ich bilan qadab qo'yilgan qo'ng'izdek devorga qadab qo'yilgan edi albatta dod deganu o'sha zahotiyoq til tortmay o'lgan men sizning metodlaringiz bilan tanishman ser ularni o'sha ondayoq tadbiq qila boshladim hech narsani o'rnidan qo'zg'atishga ham rayim bo'lmay tashqaridagi yer bilan xona polini sinchiklab ko'zdan kechirdim ammo hech qanday iz yo'q edi siz ularni payqamadim demoqchisizda sizni ishontirib aytamanki sir u yerda hech qanday iz yo'q edi qadrdonim gobpkins men ko'pdan ko'p jinoyatlarni tekshirib aniqlaganman lekin shu vaqtgacha bironta ham qanoti bor jinoyatchini uchratgan emasman madomiki jinoyatchi oyoq ustida turar ekan u muqarrar biron iz qoldiradi bir narsaga tegib ketadi yoki uni o'ridan qo'zg'atadi qidiruv ishlarining ilmiy metodlarini egallagan kishi atrofdagi narsalarning holatidagi kichkinagina o'zgarishlarni ham muqarrar payqab oladi qon to'kilgan bu xonada bizga jinoyatchini qidirib topishimizda yordam berishi mumkin bo'lgan izlar qolmagan bo'lishiga ishonish qiyin darvoqe men tergov protokolidan ko'rib turibmanki siz ba'zi narsalarga hatto diqqat qilay ham demabsiz yosh inspektor qovoq tumshug'ini osiltirib oldi xolmsning istehzoli tanbehi unga malol keldi sizni o'sha zahotiyoq taklif qilmay ahmoqlik qilibman mister xolms dedi u biroq endigi pushaymonning foydasi yo'q ha xonada alohida diqqatga sazovor buyumlar bor edi kapitanga sanchilgan garpunni olib ko'raylik bu garpunni kimdir devordan olgan ikkita garpun changaklarda ilinib turibdi uchinchi changak bo'sh yotibdi bandida shunday yozuv bor dengiz karkidoni kemasi dandi bu jinoyat g'azab ustida qilib qo'yilganidek qotil qo'liga tushgan birinchi qurolga yopishganidan shohidlik beradi kerrining boshdan oyoq kiyinganligi zotan suiqasd kechasi soat ikkida yuz bergan bo'lsa-da, u qotil bilan uchrashgan degan fikrni tug'diradi bundan stolda turgan bir shisha rom bilan ikkita yuvuqsiz stakan ham dalolat beradi ha dedi Holmes. sizning ikkala xulosangizni ham inobatga olsa bo'ladi xo'sh xonada boshqa spirtli ichimliklar ham bor ekanmi ha sandiqda barkash turgan ekan unda konyak bilan viski qo'yilgan grafinlar bor ammo buning ahamiyati yo'q axir grafinlar to'laligicha turibdi demak ularga hech kim tegmagan baribir uning ma'lum darajada ahamiyati bor dedi Holmes. sizningcha yana qanday buyumlarning ishga aloqasi bor stolda o'sha tamaki xalta yotgan ekan xususan qayerda stolning qoq o'rtasida u dag'al qattiq tyulen terisidan tikilgan og'zi charm tasma bilan bog'langan ichida p k degan harflar bor xaltada dengizchilar chekadigan yarim unsiyacha achchiq tamaki bor ekan juda soz yanachi Stanley gopkins cho'ntagidan sarg'ish kulrang muqovali qo'yin daftarcha oldi uning muqovasi g'adir budir va titilgan varaqlari esa sarg'ayib o'ngib ketgan edi birinchi betida j x n harflari bilan 1883 sanasi yozib qo'yilgan edi xolms daftarchani stolga qo'yib uni o'ziga xos puxtalik bilan ko'zdan kechira boshladi gobkins bilan men esa uning yelkasi osha qarab turardik ikkinchi betda biz k t t harflarini keyingi 2-3 betda esa tutash raqamlarni ko'rdik ba'zi betlarda argentina kosta rika san paulo degan so'zlar va qator qator raqamlar bilan allaqanday belgilar yozilgan edi siz bu yozuvlari nima deb o'ylaysiz deb so'radi xolms afslidan bu birja aksiyalarining ro'yxati bo'lsa kerak men j x n dallol ism familiyasining bosh harflari k t t uning mijozi bo'lsa kerak deb o'ylayman yoyinki kanada tinch okean temir yo'li bo'lsa kerak dedi xolms senli gopkins g'o'ldirab la'nat o'qigancha soniga mushti bilan bir urdi ahmoqligimni qarang deb qichqirdi albatta siz mutlaqo haqlisiz endi biz j h jxm harflarining ma'nosini aniqlashimiz kerak men bir ming sakkiz yuz sakson uchinchi yilga taalluqli eski birja ro'yxatlarini ko'zdan <imansimus> kechirib chiqqan edim ismi shu harflarga mos keladigan bironta ham birja dallolini topolmadim baribir men to'g'ri yo'lda turibman axir mister xolms bu harflar kechasi kapitanning oldiga kelgan odamga ya'ni boshqacha aytganda qotilga taalluqli bo'lishi ham mumkinku to'g'ri emasmi qanchadan qancha qimmatbaho qog'ozlar sanab o'tilgan bu daftarcha esa ehtimolki bizga jinoyatning sabablarini ochib berar berarctqusdan bu yangi kashfiyotga tamoman berilib ketganligi ko'rinib turardi sizning xulosalaringiz haqqoniy ekanini e'tirof qilishim kerak dedi u tergov protokolida hech og'izga olinmagan bu daftarcha mening taxminlarimni bir qancha o'zgartirishi mumkin bu jinoyatning men asoslagan nazariyasida uning uchun hech qanday o'rin yo'q bu yerda eslatilgan qimmatbaho qog'ozlarning egalarini qidirib topishga harakat qilib ko'rdingizmi ha turli idoralarga so'roq bilan murojaat qildim axir bu aksiyalar janubiy amerika muassasalariga tegishliku qo'rqamanki javobni bir necha haftadan keyin olmasam xolms daftarcha muqovasini katta qilib ko'rsatadigan oyna orqali ko'zdan kechirishda davom etdi Bo, da gerek, ha, sir, bu shubhasiz dog' bo'lishi kerak dedi u ha ser bu qon izi men daftarchani yerdan oldim degan edimku qon izi ustidamidi tagidami polga tegib turgan tomonida de. demak kitobcha polga suiqasdan so'ng tushgan to'g'ri mister xolms o'ylaymanki qotil qochib ketayotib tushirib qoldirgan u xuddi eshikning oldida yotardi aftidan marhumning buyumlari orasida bu qimmatbaho qog'ozlardan birontasi ham topilmagan bo'lsa kerak yo'q sir. sizning o'g'irlik yuz bergan deb taxmin qilishga asoslaringiz bormi yo'q ser aftidan hech narsa o'g'irlanmagan jin ursin juda qiziq hodisa ku u yerda pichoq ham bor ekan shekilli pichoq qinida turgancha qolgan uni sug'urishga ulgurilmagan u marhumning oyoqlari tagida yotardi missis kerining aytishicha pichoq erniki ekan xolms o'ylanib qoldi yaxshi dedi u o'sha yoqqa borib o'zim ko'zdan kechirmasam bo'lmaydigan ko'rinadi stenli gopkins shodligidan qishqirib yubordi minnatdorman sizdan sir bu meni og'ir yukdan xalos qiladi xolms inspektorga barmog'i bilan po'pisa qilib qo'ydi hamma ish bir hafta ilgari bundan ham osonroq ko'chgan bo'lardi dedi u lekin hatto hozir ham mening borishim foyda keltirishi mumkin otson agar biron ish bilan band bo'lmasangiz men siz bilan jon jon deb birga borib kelardim kareta chaqiring gopkins biz forest rouga chorak soatdan so'ng jo'naymiz kichkina bir stansiyada poyezddan tushgach biz qachonlardir saxslarning bosirib kelishiga g'ov bo'lgan bahaybat qalin qarag'ayzordan qolgan siyrak daraxtzorlar orqali yana bir necha milya yo'l yurdik bu daxlsiz o'lka 60 yil davomida britaniya uchun istehkom bo'lib xizmat qilgan o'rmonning ko'pgina qismi kesilgan chunki bu yerda mamlakatdagi dastlabki cho'yan eritish zavodlari yuzaga kelgan ruda eritish uchun esa o'tin kerak edi hozir sanoat shimoldagi boyroq rayonlarga ko'chgan bu siyrak bo'lib qolgan daraxtlar bilan yerdagi bahaybat marzalargina o'tmishni eslatib turardi tepalik yonbag'irdagi yashil maysazorda yo'nilmagan toshdan qurilgan uzun uy turar uyga dalalar orasidan ko'rinayotgan ilang bilang so'qmoq olib borardi yo'l yaqinida uch tomonidan butalar bilan qurshalgan deraza va eshigi biz tomonga qaragan kichkina hujra suiqasd xuddi shu yerda yuz bergan edi stenli gopkins bizni avval uyga olib kirib u yerda sochlariga oq oralagan xotinga marhumning bevasiga tanishtirdi so'lg'in chehrasi chuqur ajinlari va qizargan qovoqlari chuqur tushgan ko'zlarining dahshat to'la nigohi uning iztirobli alamli yillarni boshidan kechirganidan darak berib turardi uning och malla sochli rangpar qizi ko'zlarini chaqchaytirgancha otasining o'limidan xursand ekanini uni o'ldirgan odamdan minnatdor ekanini aytdi piter kerri o'z uyida mudhish xazin vaziyat yuzaga keltirgan edi biz yana quyosh yorug'iga chiqib marhum kapitan dala orqali yo'l solgan so'xmoqdan ketar ekanmiz anchagina yengil tortdik hujra tomi yengilgina ikki derazali soddagina yog'och imorat bir derazasi eshik oldida ikkinchisi esa qarshi tomonda ekan stenli gopkins cho'ntagidan kalit olib qulfga engashdi birdan to'xtadi uning yuzida diqqat va taajjub aks etdi qulni buzib u. bunga shubha qilmasa ham bo'lardi eshik tirnalgan buyog'ida oq ah chiziqlar aniq ko'rinib turar ular hozirgina tirnab chizilgan edi Holmes derazani ko'zdan kechirdi. Kimdir derazani ham ochmoqchi bo'lib ko'rgan lekin ocha olmagan, atidan tajribasiz o'g'riga o'xshaydi bu juda g'alati bo'ldi dedi inspektor qasamyod qilamanki kecha kechqurun bu izlar yo'q edi balki qishloqdan bitta yarimta sodda dil qiziqib kelib qaragandir deb taxmin qildim men yo'q unaqaga o'xshamaydi bu hovliga kirish uchun jur'at qiladigan odam topilishi qiyin kayutani buzib kira oladigan dovyuraklar esa yo'q siz nima deb o'ylaysiz mm meningcha ishimiz o'ngidan kelibdi siz o'sha odam yana keladi deb o'ylaysizmi kelishi mumkin u eshikni kichkina qalamtarosh bilan ochmoqchi bo'lib unnab ko'rgan bunga muvaffaq bo'n endi u nima qilish kerak keyingi kechasi munosibroq asbob bilan kelishi kerak to'g'ri agar biz uni poylab qo'lga tushirmasak ahmoqlik bo'lardi hozircha esa menga kayutaning ichkarisini ko'zdan kechirishga ruxsat eting fojea uzlariga allaqachon barham berilgan ammo kichkina xonadagi mebellar hamon xuddi o'sha suiqasd sodir bo'lgan kechadagidek joy joyida turardi 2 soat davomida Holmes har bir buyumni navbatma navbat sinchiklab ko'zdan kechirdi ammo chehrasidan qidirishlar muvaffaqiyatli emasligini sezish qiyin emas edi u sinchiklab olib borayotgan tekshirishini bir martagina to'xtatdi siz bu raftan hech narsa olganmidingiz gobkins yo'q men hech narsaga tekkan emasman bu yerdan nimadir olingan rafning bu burchagida chang kamroq aftidan bu yerda kitob ehtimolki quticha yotgan bo'lsa kerak endi mening bu yerda qiladigan ishim qolmadi yuring ana shu ajoyib daraxtzorlarni aylanib sayr qilaylik qushlar va gullarni tomosha qilaylik siz bilan esa shu yerda keyinroq uchrashamiz Gopkins. zora bu yerga kechasi kirgan jentlemen bilan yaqinroqdan tanishsak kechasi 11 lardan oshganda biz pistirma qo'yib biqinib yotdik gobkins hujraning eshigini ochib qo'ymoqchi edi ammo Holmes bu notanish odamni cho'chitib qo'yishidan qo'rqdi qulf shu qadar jo'n ediki uni har qanday baquvvat pichoq bilan bemalol ochsa bo'lardi Holmes shuningdek bizga hujra ichkarisida emas tashqarida ikkinchi deraza tagidagi butalar orasiga yashirinishni taklif qilgan edi shunday qilib biz bu odam agar chiroq yoqsa, uni kuzatishga nima maqsadda kelganini bilib olishga muvaffaq bo'lardik uzoq va mashaqqatli kutish boshlandi vujudimizni asabiy qaltiroq chulg'adi suv bo'yida tashna hayvonni kutayotgan ovchi shunday qaltiraydi bu yerga qorong'ulikdan qanday yirtqich pisib kelar ekan chaqnagan so'yloq tishlari va tirnoqlariga qarshi mashaqqat bilan kurashibgina yengish mumkin bo'lgan quturgan yo'l yo'lbarsmi yoki zaiflar bilan himoyasizlar uchungina xavfli bo'lgan qo'rqoq qashqirmi biz sukut saqlagancha butalar orasida yashirinib turibmiz dastlab bizga kech qolgan o'tkinchining oyoq tovushlari bilan qishloqdan kelgan g'alag'ovurlar eshitilib turdi ammo bora bora bu sadolar ham tindi nihoyat jimjit sukunat cho'kdi faqat yiroqdagi cherkov soatining zangi vaqt o'tayotganidan xabar berar bizga boshpana bo'lib turgan yaproqlar orasida mayda yomg'ir shitirlar edi ikki yarimga zang urdi sahar oldidan bo'ladigan eng qorong'i damlar boshlandi biz ko'cha eshikning ohista g'ichirlaganini aniq eshitib birdan sapchib tushdik yo'lkadan birov kelmoqda edi yana uzoq jimlik cho'kdi men bu behuda tashvish deb o'ylagan ham edimki birdan hujraning orqasidan ehtiyotkorona qadamlar birlasidan larsadan keyin esa metalning sharaq shuruqlashi jaranglashi eshitilib qoldi bu odam qulfni buzib ochishga urinmoqda edi bu gal u anchagina epchillik bilan ish ko'rdimi yoki qo'lidagi asbobi durustroq ekanmi tez orada qirsillagan tovush eshitilib eshik oshiq mashiqlari g'ijirladi so'ngra gugurt chaqildi shundan keyingi lahzada sham yonib uning tekis nuri hujra ichkarisini yoritdi yupqa parda orqali biz ichkarida bo'layotgan ishlarning hammasini ko'rib turdik tungi mehmon ozg'in kasalchil yigit edi qora mo'ylovchalari zahil yuzining oqishligini sezdirib turardi u ko'pi bilan yigirmalardan oshgan bo'lsa kerak men shu vaqtgacha bu qadar ayanch ahvolga tushgan odamni sira ham ko'rmagan edim qo'rquvdan tishlari tishlariga tegmas butun vujudi qaltiramoqda edi u jentlmenlarcha kiyingan egnida norfolk jaketi norfolk jaketi yon cho'ntaklari bor keng kurtka kalta sportcha shim boshida movut kepka biz uning tevarak atrofiga qo'rqib pisa alanglayotganini ko'rib turardik keyin u shamni stolga qo'yib burchaklardan birida g'oyib bo'ldi u yoqdan katta bir daftar bilan rafda bir dasta bo'lib turgan kema jurnallaridan birini ko'targancha chiqib keldi stolga yingashib, uni tez tez varaqladi nihoyat qidirgan yozuvini topdi shunda u jurnalni qahr bilan bir mushlab, uni joyiga qo'ydida shamni o'chirdi u ofstonaga burilishga ulgurmagan ham ediki gopkins uning yoqasidan g'ippa bo'qdi men uning dahshatdan qichqirib yuborganini eshitdim o'g'ri qo'lga tushganini payqagan edi shamni yana, yana yoqdik badbaxt bandi istoparning quchog'ida qalt qalt titrab tipirchilar edi xo'sh azizim dedi stenli gopkins siz kim bo'lasizu bu yerda nima qilib yuribsiz yigitcha o'zini o'yglab olib xotirjam ko'rinishga tirishardi sizlar istoparlar bo'lsalaringiz kerak a deb so'radi u meni kapitan piter kerrining o'limiga aloqasi bor deb o'ylayotgandirsizlar a sizlarni ishontirib aytamanki mening bunga daxlim yo'q bu keyin ma'lum bo'ladi dedi gopkins avvalo aytsangiz otingiz nima jon hoplin neligan men gopkinsning ko'z urishtirib olganlarini ko'rdim bu yerda nima qilib yuribsiz mening sirimni aytib qo'ymasliklaringizga ishonsam bo'ladimi albatta aytamiz bo'lmasachi unday bo'lsa gapirishimdan nima foyda chiqadi agar aytmasangiz sudda ahvolingiz yomon bo'ladi yigitcha sapchib tushdi mayli aytsam ayta qolay deb qo'ydi u aytsam nima qilibdi ammo bu eski sharmandali ishning yana yuzaga chiqishini o'ylasam behuzur bo'lib ketaman siz hech qachon dauson bilan heligan haqida biror narsa eshitganmisiz gopkinsning yuzidan men bu to'g'rida u hech narsa bilmasligini payqab oldim ammo xolms jonlanib shunday dedi siz g'arbiy bank egalarini ko'zda tutayotibsizmi ular bir million pul miqdorida sinib karnuel grafligining yarmini xonavaron qilishgan neyligan g'oyib bo'lgan edi to'ppa to'g'ri neyligan mening otam nihoyat muayyanroq bir narsa ma'lum bo'ldi ammo baribir qochib ketgan bankir bilan o'zining garpuni devorga mixlab qo'ygan kapitan piter kerri orasida kattakon bir jar yotardi biz yigitning hikoyasini diqqat bilan eshitishda davom etardik bu sinishning kasri amalda mening otamga tekkan edi dauson ishdan ancha ilgariroq etak qoqib uzoqlashgan edi men o'sha vaqtlarda endigina 10 ga kirgan edim ammo anchagina esli edim yuz bergan hodisaning butun isnodi bilan dahshatini to'la his qilardim odamlarning gapicha go'yo otam hamma qimmatbaho qog'ozlarni o'g'irlab qochib ketganimish. aslida esa bu yolg'on edi otam agar aksiyalarni ishga solishiga imkoniyat bersalar hamma ish osoyish topib o'zining mushtariylari bilan to'la to'kis hisob kitob qila olishiga qat'iy ishonardi. u xuddi o'zini qamoqqa olish haqida buyruq berilishidan oldin bir yelkanli kemachada norvegiyaga jo'nab ketgan edi u onam bilan xayrlashgan so'nggi kecha esimda olib ketayotgan qimmatbaho qog'ozlarning ro'yxatini bizga qoldirgan edi u men o'zimning sha'nimni tiklab olaman garovdorlarimdan birontasi ham pand yeb qolmaydi deb ishontirgan edi o'shandan buyon biz uning to'g'risida hech narsa eshitmagan edik yelkan ham u ham dom daraksiz ketgan edi onam bilan men u dengiz tagida yotibdi deb o'ylardik bizning ish yuzasidan odamlar bilan muomala qilib turadigan bir ishonchli do'stimiz bor ana o'sha odam yaqinda otamning qo'lida bo'lgan ba'zi qimmatbaho qog'ozlarning london bozorida yana paydo bo'lganini bilib qolibdi bizning qanday hayratga tushganimizni tasavvur qilsalaringiz edi men ularning iziga tushib bir necha oy vaqtimni sarf qildim ko'pdan ko'p muvaffaqiyatsizliklar mashaqqatlarga duch kelib nihoyat ularni shu kulbaning egasi kapitan piter kerri sotganini aniqladim tabiiyki men uning kim ekanini surishtira boshladim uning bir vaqtlar otam xuddi norvegiyaga ketayotgan vaqtda qutb dengizlardan qaytayotgan kit ovlovchi kemaga boshchilik qilganini bilib oldim o'sha yili kuzda ob havo yomon bo'lib dengizda po'rtanalar qutirgan edi aftidan otamning yelkanlik kemachasi shimolga ketib qolib kapitan Peter kerrining kemasi unga o'sha yerda to'qnash kelgan bo'lsa kerak agar shunday bo'lsa unda otam qayoqqa g'oyib bo'lgan har qalay agar Peter Kerry bu qimmatbaho qog'ozlarning qanday qilib bozorga chiqib qolganini aniqlashda menga yordam bersa otamning ularni sotmaganini ularni hech qanday g'arazsiz yaxshi maqsadda ola ketganini isbot qilardim men kapitanni ko'rmoqchi bo'lib saseksga keldim ammo xuddi shu paytda u dahshatli ajaldan halok bo'libdi tergov protokolida uning kayutasining tasvirini o'qidim bunda uning eski kema jurnallari ham bor ekanligi eslatib o'tilgan edi mening miyamga shu jurnallardan birida 1883 yilning avgustida dengiz karkidoni kemasida nimalar yuz berganini o'qishga muyassar bo'lsam otamning sirli taqdirini bilib olardim degan fikr keldi kecha kechasi men shu jurnallarni kirib ko'rmoqchi edim ammo eshikni ocholmadim bugun uni ochishga muyassar bo'ldimu lekin o'sha oyga aloqador varaqlar yirtib olingan ekan shu orada meni sizlar ushlab oldingizlar bor gap shumi deb so'radi gopkins ha shu şu. shunday derkan yigitchaning ko'zlari bejo o'ynadi boshqa aytadigan gapingiz yo'qmi u ikkilandi yo'q siz kecha kechasigacha kece, bu yerga kelmaganmidingiz yo'q mana bunga nima deysiz deb qichqirib yubordi gobkins unga birinchi betida bandimiz ismi familiyasining bosh harflari yozilgan muqovasida qon izi bor mash'um qo'yin daftarchani uzatarkan sho'rlikning nafasi ichiga tushib ketdi u yuzini qo'llari bilan yashirib yana titrab qaqshadi siz uni qayoqdan oldingiz deya ingrab yubordi u men buni bilmagan edim ammo mehmonxonada yo'qotib qo'yganman deb o'ylagan edim bas dedi gopkins sekin bordiyu yana aytadigan gapingiz bo'lsa sudda aytasiz endi siz men bilan birga politsiyaga borasiz xo'p mister xolms menga yordam bergani bu yerga kelganlaringiz uchun siz bilan do'idan ni'oyat minnatdorman men ishni sizlarsiz ham oxiriga yetkazishim mumkin ediyu ammo har qalay sizga g'oyatda tashakkur aytaman sizlar uchun Brambletay mehmonxonasida xonalar ajratib qo'yilgan shuning uchun qishloqqa birga ketishimiz mumkin. xo'sh Watson, ularning hammasi haqida sizning fikringiz qanday deb so'radi Holmes, ertasiga ertalab qaytib kelayotganimizda ko'rib turibmanki siz mamnun emassiz yo'g'e qadrdonim Watson, men g'oyat mamnunman ammo shu bilan birga Stanley gopkinsni maqtay olmayman uning metodlari aslo yaramaydi juda ko'nglim qoldi undan ko'p narsani kutgan edim hamisha masalani yechishning ikkinchi yo'li bo'ladi o'shani qidirish kerak bu jinoyatni aniqlashning eng birinchi qoidasi bunda qanday ikkinchi yo'l bo'lishi mumkin mening o'z tekshirishlarim asosida yotgan yo'l ehtimol u hech narsa bermas ham hozircha bir narsa deya olmayman, ammo bu yo'lning oxirigacha boraman Baker streetda xolmsni bir necha xat kutib turardi ulardan birini yulqib olib ochdida tantana qilgandek kulib yubordi juda soz o'tsin. ikkinchi yo'lning javobi pishib kelayotibdi sizda telegraf blanklari bormi menga ikkita telegramma yozib bering kema agenti samnerga <AT> redkliff highway uch odam yuboring jo'nash vaqti ertaga ertalab soat 10 da. Basil. bu mening o'sha doiralardagi otim ikkinchisi inspektor Stanley gopkinsga lord street 46, Brixton. ertaga ertalab 9:30 da nonushta qilgani yetib keling muhim ish bor Kela olmasangiz telegramma bering Sherlock Holmes. shunday walson bu dahmaza meni 10 kunchadan beri o'z holimga qo'ymaydi endi men uni bartaraf qilmoqchiman bu ishga ertaga barham beramiz deb umid qilaman inspektor stenli gopkins xuddi tayinlangan soatda kirib keldi hammamiz o'tirib missis hadson nonushtaga tayyorlagan ajoyib ovqatni yeya boshladik yosh istopar ishi o'ngidan kelganidan zavq shavqqa to'lgan edi ta'birlaringiz to'g'ri ekanligiga siz chindan ham aminmisiz deb unga murojaat qildi xolms bo'lmasachi mutlaqo ravshan bir voqea Meningcha bu ish hali tugallangan emas siz meni ta'jiblantirayotibsiz, Mr. Holmes. yana nimalarni talab qilish mumkin sizning ta'biringiz ishning hamma tomonlarini qamrab olganmi o'zi shubhasiz men yosh neleganning brembltay mehmonxonasiga jinoyat sodir bo'lgan kuni kelganligini bildim u golf o'ynagani kelganmish golf inglizcha to'p o'yini xonasi birinchi qavatda ekan xohlagan vaqtda chiqib ketishi mumkin edi o'sha kuni kechasi umens liga borib hujrada Peter Kelly bilan uchrashgan, u bilan aytishib qolib uni garpun bilan o'ldirgan so'ngra qilib qo'ygan ishidan qo'rqib ketib hujradan chiqib qochgan qo'yin daftarchasini o'sha yerda tushirib qoldirgan uni shuning uchun olib borganki piter kerridan qimmatbaho qog'ozlarni surishtirmoqchi bo'lgan siz ehtimol payqagan bo'lsangiz kerak ro'yxatda ulardan ba'zilariga xoch belgisi qo'yilgan ediku ular london bozorida sotilganlari ammo ulardan ko'plari chamasi hali kerrining qo'lida bo'lgan bo'lishi kerak yosh neyligan o'zi ihror qilishicha otasining qarzlarini to'lash uchun ularni qo'lga kiritishni orzu qilgan qochib chiqqanidan chi keyin ancha vaqtgacha geçe... u hujraga yaqinlashishga yurak betlolmay yurib nihoyat o'ziga kerakli ma'lumotlarni qo'lga kiritish uchun bu ishga jur'at qilgan ayon oshkor ko'rinib turgan narsa shunday emasmi xolms jilmayib bosh chayqadi men sizning taxminingizda bir kamchilik ko'rib turibman gopkins bunga mutlaqo aql bovar qilmaydi siz tanani garpun bilan teshib yuborishga urinib ko'rdingizmi yo'qmi bo'lmasa qimmatli ser bu detalga alohida diqqat qilishingizga to'g'ri keladi do'stim votsen mening bu borada ertalab qancha mashq qilganimni aytib berishi mumkin bu uncha oson ish emas buning uchun qo'l baquvvat mashq ko'rgan bo'lish kerak kapitanga shunaqangi bir kuch bilan zarba urilganki garpun gavdasini teshib o'tib devorga sanchilib qolgan bu zaifgina yigitchaning shu qadar dahshatli zarba bera olishiga ishonish mumkinmi yarim kechada qora piter bilan rom ichgan odam xuddi shu edi deb bo'ladimi fojiadan ikki kun oldin deraza pardasida xuddi shu yigitchaning sharpasini ko'rganlar deb bo'ladimi yo'q yo'q gobkins undan ko'ra dahshatliroq odamlarni qidirishingizga to'g'ri keladi xolmsning gapi davomida istoparning basharasi tirishgandan tirishib borardi uning mo'ljal va umidlari puchga chiqib bormoqda ammo u kurashmay taslim bo'lmoqchi emas edi siz mister xolms neyliganning o'sha kuni kechasi u yerda bo'lganini inkor etolmaysiz buning ochiq isboti daftarcha meningcha sud uchun shu dalillarning o'zi kifoya siz aytganingizdek ularning zaif joylari bo'lsa ham baribir eng muhimi mister xolms mening jinoyatchim allaqachon qo'lga tushgan sizning dahshatliroq odamingizni nechukdir ko'rmay turibman o'ylaymanki u hozir zinapoyamizdan chiqib kelayotgan bo'lsa ham ajab emas dedi xolms osoyishta nazarimda votson revolverni tayyor tutib turganingiz ma'qul xolms o'rnidan qo'zg'alib yozuv bilan to'latilgan bir varaq qog'ozni yaqinda turgan stolchaga olib borib qo'yar ekan endi biz tayyormiz deb qo'shib qo'ydi do'rillagan ovozlar eshitildi keyin esa missis xatson eshikni ochib uch erkak kapitan bazelni so'rayotganini aytdi ularni bittadan kiriting dedi xolms avval yuzlari qizil oq oralakan basavlat bakimbardli yumaloqqina kichkina kishi kirdi xolms cho'ntagidan xat oldi otingiz nima deb so'radi u jeyms lankaster afsuski lankaster joy band bo'lib qoldi bezovta qilganim uchun <imitation> mana sizga yarim Ana bu xonaga kirib bir necha minutcha kutib turing ikkinchisi sochlari silliq zahl basharali novchagina qotma odam edi uning oti xyu pettino ekan u ham rad javobi yarim saveren va kutib turish to'g'risida farmoyish oldi uchinchi mehmonning qiyofasi diqqatga sazovor edi uning buldovnikiga o'xshagan dahshatli basharasini hurpaygan soch soqol bosgan dag'albaroq qoshlari ostidan o'tkir qora ko'zlari chaqnab turardi u salomlashib qo'lida kepkasini o'ynagancha dengizchilarga xos qomat rostlab turardi otingiz nima deb so'radi xolms patrik keris garpunchimisiz ha sir yigirma olti marta safar qilganman dandidan bo'lsangiz kerak ha sir ekspeditsiyachi kema bilan jo'nashga rozimisiz ha sir maoshchi oyiga 8 funt darhol yo'lga chiqa olasizmi kerak yaroqlarni olishim bilan hujjatlaringiz yoningizdami ha sir u cho'ntagidan bir dasta titilib yog' bosgan hujjat oldi xolms ularni ko'zdan kechirib unga qaytarib berdi menga xuddi shunday odam kerak edi dedi u ana kontrakt stolda turibdi unga qo'l qo'ysangiz ish tamom vassalom dengizchi xona bo'ylab lapanglab yurib borgancha padqalamni qo'liga oldi shu yerga qo'l qo'yaymi deb so'radi u stolga engasharkan xolms uning yelkasiga engashib qo'llarini uning bo'ynidan oshirib pastga cho'zdi hamma ish joyida dedi u men po'latning sharax shurug'i bilan quturgan ho'kizning bu'krig'idek hayqiriqni eshitdim shu daqiqadayoq holms bilan dengizchi bir birlariga yopishgancha yerga dumaladilar dengizchi juda baquvvat edi hatto holms chaqqonlik bilan uning qo'llariga kishan solib qo'ygan bo'lsa-da, u do'stimni yengib qo'yishi mumkin edi gopkins ikkovimiz yordamga oshiqdik to'pponchaning sovuq og'zi chakkasiga tiralgandagina u nihoyat qarshilik ko'rsatish foydasiz ekanini fahmladi biz uning oyoqlarini arqon bilan bog'lab olishuvdan xarsillagancha oyoqqa turdik men sizdan kechirim so'rashim kerak gopkins dedi xolms ilitilgan tuxum sovib qolgandir deb qo'rqaman ammo o'ylaymanki tergovning bunday muvaffaqiyatli tugallanishi ishtahangizni işte, ochib yuborsa kerak stenli gopkins hayratdan lol bo'lib qoldi nima deb bo'lardi mister xolms deb yubordi nihoyat u qip qizarib ketib men avval boshdanoq lahmalik qilib qo'yganga o'xshayman siz mening ustozim men esa sizning shogirdingizgina ekanimni bir daqiqa bo'lsin unutmasligim kerak ekan hatto hozir ishlaringizni ko'ra turib ham men har qalay siz bularni qanday amalga oshirganingizni va nima gap ekanligiga tushuna olmayotibman mayli mayli deb qo'ydi ochiq ko'ngillilik bilan xolms hammamiz ham o'z xatolarimizni ko'rib o'rganamiz endi siz masalani hal qilishning ikkinchi yo'lini diqqatdan qochirish kerak emasligini sira yodingizdan chiqarmaysiz sizning es hushingiz butunlay yosh neligan bilan band ediki patrik kerrisni hatto xayolingizga ham keltirmadingiz piter kerrining qotili esa xuddi shuning o'zi dengizchining qirqroq ovozi uning so'zlarini bo'ldi menga qarang mister sizning menga bu qadar qo'pol muomala qilganingizdan nolimaymanu ammo har qalay har narsaning ham haqiqatini aytish kerak siz peter kerrining qotili deyapsiz men aytamanki uni o'ldirishga majbur bo'ldim buning bir biridan farqi bor balki siz menga ishonmayotgandirsiz balki meni bo'lmag'ur gaplarni to'qib chiqarayotibdi deb o'ylayotgandirsiz sira ham deb javob qildi Holmes. siz aytmoqchi bo'lgan gaplarning hammasini bajonudil quloq solib eshitamiz uzoq gapirib o'tirmayman xudo haqi mening har bir so'zim haqiqat qora piterni yaxshi bilardim u pichoqqa yopishganda men garpunga yopishdim chunki ikkovimizdan birimizgina omon qolishimiz kerakligini bilardim shunday qilib u o'ldi balki bu suiqasd deb atalar menga qanday o'lishning farqi yo'q qora piterning pichog'i ko'ksimga qadalgandan ko'ra bo'ynimga sirtmoq tushib jon berganim menga ko'proq yoqadi siz uning uyiga qanday qilib kelib qoldingiz deb so'radi xolms hammasini bir boshdan aytib beraman lekin o'tirish izn bersangiz unda gapirish o'ng'ayroq bo'ladi bu voqea 1883 yilning avgustida boshlangan edi Peter Carey dengiz kargidonining xo'jayini men esa uning qo'lidagi ehtiyotdagi garpunchi edim biz qalashib ketgan muzlarni oralab uyga qaytib kelmoqda edik qarshimizdan eskan shamol bizni yulqilab to'rttana bir haftagacha to'xtamay turgan edi ittifoqo bir kichkina kemachaga to'qnash kelib qoldik u shimolga qarab ketayotgan ekan ekipaji bor yo'g'i bitta odamdan iborat u ham dengizchi emas ekan bu kemachadagi boshqa odamlar u g'arq bo'ladi deb o'ylab qayiqqa tushib norvegiya sohiliga qarab jo'nashibdi hammalari ham bitta qolmay cho'kib ketgan bo'lishlari kerak shunday qilib biz bu odamni kemamizga oldik ular kapitan bilan kayutada uzoq hangamalashishdi uning kemamiz bortiga qabul qilingan bor yo'q yuki bitta tunka qutichadan iborat edi yaxshi bilaman hech kim bu odamning otini biron marta ham atab chaqirmagan ikkinchi kechasiyoq u kemamizda mutlaqo bo'lmagandek g'oyib bo'lib qoldi o'zini suvga otdi debmi yo suvga qulab tushdi debmi gaplashishdi o'sha şey kechasi kuchli dovul turgan edi uning nima bo'lganini birgina odam bilardi bu men edim chunki shundan ikki kungina avval qop qorong'i jimjit tunda biz shotlandiya orollari mayaklari yonidan o'tishimiz bilan kapitan uni oyog'idan ushlab dengizga uloqtirib yuborganini o'z ko'zim bilan ko'rgan edim men birovga g'iring deb og'iz ochmadim qaraychi uyog'i nima bo'lar ekan deb o'yladim biz shotlandiyaga yetib keldik bu ishni hech kim eslamasdi hech kim hech narsani so'ramasdi ham bir odam tasodifan halok bo'lgan bu bilan hech kimning ishi yo'q edi tez orada Peter Carey iste'foga chiqdi ko'p yillar o'tgandan keyingina men uning qayerda joylashganini bilib oldim men uning o'sha tununka quticha tufayli gunoh qilganini fahmlagan edim endi u tilimni tishlab og'zimni ochmaganim uchun menga ancha muncha pul beradi deb o'yladim londonda uchratgan bir dengizchidan uning shu yerda yashayotganini bildim undan u bu undirgani keldim birinchi kechasi u o'zini ancha bamani tutdi menga shunday bir mablag' va'da qildiki men dengizdan umrbod xalos bo'lishim mumkin edi biz ikki kechadan keyin uzil kesil bitishib olishimiz kerak edi kelib qarasam u mas bo'lib olibdi kayfiyati ham rosa rasvo o'tirib ichishdik O'tmiş haqida gaplashdik u ichgan sayin turqi tarovati menga kamroq yoqardi men devorda osilib turgan garpunni ko'rib qoldim kerak bo'lib qolar deb qo'ydim ichimda u nihoyat o'zini tiyib tura olmadi. kattakon pakki pichoqni olib so'kinib og'zidan tufuk sochgancha ustimga qarab kela boshladi u meni o'ldirmoqchi bo'lib turganini ko'rdim u pakki pichoqni rostlab ulgurmagan ham ediki men uni garpun bilan devorga mixlab qo'ya qoldim yo bafarmonu xudo bu kirganini basharasini eslasam haligacha uxlay olmayman qoni sharillab otilayotibdi men bo'lsa kutib turibman ammo tevarak atrof jimjit edi men xotirjam bo'ldim alanglab qarasam rafda tunuka quti turibdi unga piter kerrining qanchalik haqqi bo'lsa mening ham shunchalik haqqim bor shuning uchun uni olib hujradan chiqib ketdim espaslik qilib tamaki xaltamni stolda unutib qoldiribman endi sizlarga bu voqeaning eng alomat qismini gapirib beraman tashqariga chiqishim bilan birdan kimningdir qadamlarini eshitib qoldim butalar orasiga biqindim qarasam hujra tomonga bitta odam o'tib ketayotibdi uygakirib jinni odamdek baqirib yubordida ura qochib chiqib ko'zdan g'oyib bo'ldi men hammani laqillatdim 10 milyacha yayov yurib tambrish osda poyezdga tushdimda londonga keldim qutichani ochsam ichida bir chaqa ham yo'q uning ichida qog'ozlardan boshqa hech narsa yo'q men ularni sotishdan qo'rqdim qorapiterga hukmimni o'tkazishdan mahrum bo'lib yonimda bir shillingsiz londonda sayozga o'tirib qoldim ixtiyorimda kasbimgina qolgan edi garpunchilar bilan katta maosh haqidagi bu e'lonni ko'rib dengiz agentligiga ravona bo'ldim u yerdan esa meni bu yerga jo'natishdi menga ma'lum bo'lgan narsalar shu har qalay qorapiterni adoi tamom qilgan bo'lsam ham adolat sudi menga minnatdorchilik bildirish kerak men hukumatga bir quloch arqonning pulini tejab berdim g'oyatda ishonarli shohidlik dedi xolms o'rnidan turib trup, trubkasini tutatarkan o'ylaymanki gobkins siz fursatni boy bermasdan mahbusni ishonchliroq joyga jo'natishingiz kerak bu xona kameralikka uncha yaramaydi mister patrik keris bo'lsa gilamimizda anchagina joyni egallab yotibdi sizga nima deb minnatdorchilik izhor qilishimni ham bilmayman mister xolms dedi gobpkins sizning qanday qilib bunday muvaffaqiyatga erishganingizni haligacha tushunolmay turibman men avval boshdanoq kalavaning uchiga to'g'ri ilashib oldim qo'yin daftarchani ilgariroq bilsam balki u meni ham xuddi sizga o'xshab yanglishtirib qo'yishi mumkin edi ammo bu ish to'g'risida men eshitgan hamma narsalar bir tomonga olib borardi zo'r kuch quvvat garpunni mahorat bilan ishlata bilish bir shisha rom tulen teridan tikilgan ichida achchiq tamakisi bor xalta bularning hammasi dengizchidan kit ovlovchi dengizchidan dalolat berib turardi men p k degan harflarning tasodifan mos kelib qolganiga amin edim tamaki xalta piter keriniki emas chunki u kamdan kam chekarkan uning kayutasida trupka ham topishmabdi esingizdami men sizdan kayutada viski bilan konyak bor ekanmi deb so'ragan edim siz bor edi deb javob bergan edingiz axir tayyorgina konyak yoki viski turganda romni dengizchidan boshqa kim ichishi mumkin ha men uning dengizchi ekanligiga amin edim siz uni qanday qilib topdingiz qimmatli sir bu juda oddiy narsa-ku. dengizchi kapitan keri bilan dengiz karkidonida birgalikda suzganlardan birigina bo'lishi mumkin edi menga ma'lum bo'lishicha kapitan boshqa kemada suzgan emas men dengiz karkidonining 1883 yildagi komandasidagilarning familiyalarini aniqlash uchun dandiga telegramma bergani 3 kun vaqt sarfladim garpunchilar orasida patrik keris ham bo'lganligini bilganimdan so'ng tekshirishlarim deyarli tugallandi bu odam londonda bo'lsa kerak biroz fursatga ke, angliyadan chiqib ketishga mayli ham yo'q emasdir deb o'yladim shuning uchun bir necha kun vaqtimni is endda o'tkazdim arktika ekspeditsiyasini o'ylab chiqarib kapitan bezel qo'l xizmat etadigan garpunchilar uchun havas qiladigan shartlar taklif qildim mana natijasi ajoyib deb xitob qildi gobkins juda ajoyib siz yosh neyliganning mumkin qadar tezroq ozod qilinishiga erishishingiz kerak dedi de xolms o'ylaymanki siz undan kechirim so'rashingiz lozim tunuka qutichani unga qaytarish zarur ammo piter kerri sotgan qimmatbaho qog'ozlar endi abadiy nom nishonsiz ketdi albatta mana keb ham yetib keldi gobkins siz bu odamni olib ketishingiz mumkin bordiyu mening sudda hozir bo'lishim shart bo'lib qolsa menga norvegiyaga xabar qiling aniq adresimni sizga keyinroq ma'lum qilarman oltita napoleon skotland yardning iztopari mister lestray kechqurnlari bizning oldimizga kelib turardi uning bu odati sherlok holmsga yoqardi estrat turli tuman polisiya yangiliklarini olib kelar holms bundan minnatdor bo'lib istoparning o'ziga topshirilgan ishlar haqidagi mufassal hikoyalarini qunt bilan tinglar o'z tajribasi va keng bilimlari xazinasidan yo'l yo'lakay unga maslahatlar ham berib qo'yar edi ammo bu oqshom lestrat faqat ob havo bilan gazeta axborotlari haqidagina gapirdi keyin u birdan indamay qoldida o'ychanlik bilan sigarasining kulini puflab tushira boshladi Холмс унга xolms unga солди. Менга аллақандай бир қизиқ иш qiziq келган topib а йўғ a мистер Холмс, қизиқ иш ish дейсиз? Ундай бўлса, гапириб беринг. bering кулиб юборди. Сиздан ҳеч нарсани яшириб бўлмайди, мистер Холмс. Дар ҳақиқат бир воқеа бор. ammo arzimaydigan shuning uchun sizni ovora qilgim kelmay turibdi shunisi borki arzimaslikka arzimaydiyu biroq juda g'alati narsa bilamanki siz hamma g'ayrioddiy narsalarga ayniqsa ishqibossiz zotan rostini aytganda bu ish siz bilan bizdan ko'ra doktor otsonni ko'proq qiziqtirishi kerak kasalmi deb so'radim men jinnilik shu bilan birga nihoyatda g'alati jinnilik bizning zamonamizda yashab turib napoleon birinchini u qadar yomon ko'radigan ko'zga uchrab qolgan har bir tasvirini qiyratib tashlaydigan odamni tasavvur etish qiyin xolms o'zini kreslo suyanchig'iga tashladi bu ishning menga aloqasi yo'q ekan ana ana aytmadimmi lekin agar u odam qulf buzib o'g'irlik qilgan bo'lsachi agar u qiyratayotgan napoleonning tasvirlari o'ziniki emas boshqa odamlarniki bo'lsachi unda bu jinni doktor qo'lidan yana bizning qo'limizga kelib tushadi yana qaddini rostladi qulf buzib qilingan o'g'irlik bu juda qiziq menga hammasini ikir chikir tafsilotlargacha gapirib bering lestret xizmat yuzasidan tutadigan qo'yin daftarchasini olib ba'zi narsalarni xotirlash uchun uni varaqladi birinchi hodisa haqida bizga 4 kun muqaddam xabar berishgan edi de, dedi u bu hodisa mors hedsonning kenington roddagi suratlar hamda haykallardan savdo qiladigan do'konida sodir bo'lgan magazindan bir minutgagina tashqariga chiqqan gumashda birdan qandaydir qarsillagan tovushni eshitgan yugurib qaytib kirib qarasa peshtaxtada boshqa san'at asarlari bilan turgan napoleonning gips byusti yerda chilchil yotganmish gumashda ko'chaga yugurib chiqibdi garchi ko'pgina o'tkinchlar do'kondan yugurib chiqqan odamni ko'rganlarini aytsalarda gumashda uning izidan quvlab yetolmabdi bu o'qtin o'qtin yuz berib turadigan bema'ni bezoriliklardan biriga o'xshardi yetib kelgan konsteblga xuddi shunday deyishibdi gips byustning narxi atigi bir necha -nice shillinggina bu ish shu qadar mayda ediki ustidan tergov ochib o'tirishga arzimasdi ammo shundan keyin yuz bergan hodisa jiddiyroq shu bilan birga yana ham g'alatiroq bo'ldi u shu bugun kechasi yuz berdi mors hedsonning do'konidan bir necha yuz qadam narida kennington Roadda doktor barniket degan anchagina mashhur vrach yashaydi u temzaning janubiy qirog'ida keng ko'lamda ish olib boradi uning uyi fransiya imperatorining kitoblari suratlari va yodgorlik buyumlari bilan to'lib ketgan yaqinda u mors hedsondan napoleonning fransuz haykaltaroshi devin tomonidan yasalgan mashhur haykalning ikkita bir xil gips nusxasini sotib olgan nusxalardan birini u o'zining kennington roddagi kvartirasiga qo'yib ikkinchisini esa lauer brixton roddagi jarrohlik xonasidagi kaminga o'rnatgan bugun ertalab uyiga qaytib kelganda doktor barnikot kechasi uyiga o'g'ri kirganini payqagan ammo shu bilan birga dahlizda turgan gips byustidan boshqa hech narsa o'g'irlanmaganini ko'rgan o'g'ri byusni uydan olib chiqib uni bog' panjarasiga urib sindirgan ertalab panjara oldidan bir uyim gips parchalari topilgan xolms qo'llarini bir biriga ishqab qo'ydi Dar haqiqat g'alati hodisa dedi u men bu hodisaning sizga yoqib qolishiga amin edim ammo hali gapimni taomlaganim yo'q doktor barnikel soat 12 ikkilarda jarrohlik xonasiga kelgan jarrohlik xonasining derazasi ochilganini ikkinchi byustning parchalari yer bilan bitta bo'lib yotganini ko'rganda uning qanday ta'jublanganini tasavvur qilsangiz edi byust mayda mayda qilib yuborilgan edi biz ikkala hodisani ham tekshirib ko'rdik ammo bu jinoyatchining yoki shunaqa o'g'irlik bilan shug'ullanadigan telbaning kim ekanligini aniqlashga muvaffaq bo'la olmadik. bor faktlar shu Mr. Holmes. bu fakt g'aroyib hatto g'alati dedi xolms aytingchi doktor barnikotning xonalarida sindirilgan byustlar Morse hedsonning do'konida sindirilgan o'sha byustlarning aniq nusxasimi-kan? ular bir qolipda quyilgan demak byustlarni sindirgan odam napoleonga bo'lgan nafrati ta'sirida harakat qilgan deb bo'lmaydi agar londonda buyuk imperatorning byusti bir necha ming mingtaligini e'tiborga olsak noma'lum mutaassibning o'z faoliyatini o'sha bir byustning ta nusxasini qiyratishdan boshlaganini mutlaqo tasodifiy deb taxmin qilish mahol bu fikr mening ham miyamga kelgan edi dedi lestrayd siz bu to'g'rida nima deb o'ylaysiz doktor uatson qandaydir biron nuqtada aqldan ozishning xillari g'oyatda turli tuman deb javob berdim men shunday bir hodisa ham borki uni hozirgi zamon psixologlari ilashqoq fikr deb ataydilar bu fikr mutlaqo arzimaydigan bo'lishi shu fikrga giriftor bo'lib qolgan odam boshqa hamma jihatlardan batamom sihat salomat bo'lishi mumkin faraz qilaylik bu savdoyi napoleon haqida juda ko'p o'qigan yoki aytaylik Napoleon urushlari davrida uning ajdodlariga qandaydir bir ozor yetkazilganligidan xabar topib qolgan unda ilashqoq fikr tug'ilib shuning ta'siri ostida u eng aql bovar qilmaydigan ishlarga qodir bo'lib qolgan sizning nazariyangiz bizga to'g'ri kelmaydi azizim otson dedi xolms boshini chayqab chunki hech qanday ilashqoq fikr bu byuslarning qayerda ekanligini g'aroyib vasvasangizning ko'ngliga sololmas edi buni o'zingiz qanday ta'birlab berardingiz men ta'birlab bermoqchi ham emasman faqat bu jentlemenning alomat xatti harakatlarda qandaydir bir sistema bor ekanligini ko'rib turibman shundan keyingi voqealar yana ham tezroq sodir bo'ldi ular biz taxmin qilganimizdan ko'ra fojialiroq edi ertasiga ertalab men o'z yotoqxonamda kiyinayotsam xolms eshikni taqillatib qo'lida telegramma bilan kirib keldi uni ovoz chiqarib o'qidi kensington pit street bir yuz o'ttiz birga darhol yetib keling bu qanaqasi bo'ldi deb so'radim men bilmadim har narsa bo'lishi mumkin ammo nazarimda bu byustar voqeasining davomiga o'xshaydi agar men yanglishmasam bundan ma'lum bo'lishicha vasvas do'stimiz o'z faoliyatini londonning boshqa qismiga ko'chirganga o'xshaydi stolda qahva usn eshikda keb kutib turibdi yarim soatdan so'ng biz pitt stretga londonning eng gavjum serqatnom markaziy ko'chalaridan biri bilan yonma yon ketgan ensizgina tor ko'chaga yetib bordik bir yuz o'ttiz birinchi uy hech bir romantik jihati yo'q sipogina silliq imorat ekan biz yaqinlashib borsak uning bog' panjarasi oldida bir to'da bekorchilar turibdi xolms hushtak chalib yubordi jinursn u yerda odam o'ldirilganga o'xshab qoldiku bizga tun basharali lstret peshvoz chiqib bizni mehmonxonaga boshlab kirdi u yerda flanel xalat kiygan odatdan tashqari besaranjom o'rta yoshlardagi bir odam u yoqdan bu yoqqa uyağ yugurib yurardi uni bizga tanishtirishdi u uy egasi markaziy matbuot uyushmasining gazeta xodimi mister xores harker edi napoleonlar voqeasi davom etmoqda dedi lestrayd kecha kechqurun bu sizni qiziqtirib qolgan edi mistr xolms uni tekshirishda qatnashish ayniqsa hozir u shunday bir qayg'uli voqeaga olib kelgan paytda tekshirishda qatnashish sizga ma'qul tushar deb o'yladim qanday voqeaga odam o'ldirilishiga mister harker mumkin bo'lsa bu bo jentlmenlarga yuz bergan voqeani ipidan egnasigacha gapirib bersangiz halatli odam xomush yuzini bizga o'girdi qiziq gap dedi u men umrim bino bo'libdiki gazetalarda boshqa odamlarning boshidan o'tgan voqealarni aks ettirib kelgan edim nihoyat o'z boshimga shunday katta voqea tushganda o'zimni shu qadar yo'qotib qo'ydimki ikki og'iz so'z ham yozolmay qoldim darvoqe sizning nomingiz menga tanish mister sherlok xolms agar siz bizga bu sirli ishni tushuntirib bersangiz men bu hodisani yana boshqatdan hikoya qilib berishdek tasifli zarurat uchun taqdirlangan bo'lardim Xalmsi o'tirib quloq sola boshladi bu suiqas men bundan to'rt oy muqaddam sotib olgan napoleonning byusti bilan bog'liq u aka uka hardinglarning high street vokzali yaqinidagi magazinida menga arzon garovgina tegib qoldi odatda men o'z maqolalarimni kechalari yozaman ko'pincha ish ustida ertalabgacha o'tirib chiqaman bugun ham shunday bo'ldi men yuqori qavatning oxiridagi o'z xonamda o'tirsam birdan uchlarga yaqin pastdan allaqanday shovqin eshitilib qoldi quloq soldim ammo shovqin takrorlanmadi ko'chadagilar shovqinlashgandir deb o'yladim ammo besh minutchadan keyin to'satdan dahshatli faryodni eshitib qoldim hech qachon bu qadar dahshatli ovozni eshitgan emasdim mister holms o'sha faryod o'la o'lgunimcha quloqimning tagidan ketmaydi qo'rquvdan karaxt bo'lganimcha bir ikki minut harakatsiz o'tirib qoldim keyin kosovni olib pastga tushib bordim xonamga kirsam deraza lang ochiq turibdi kamindagi byust g'oyib bo'libdi men o'g'rining bu byustga nega bunchalik ishqivoz bo'lib qolganini hech tushunolmayyotibman gipsdan quyilgan oddiygina bir nusxa bahosi ham arzimagan sariq chaqa o'zingiz ko'rib turibsiz bu derazadan sakramoqchi bo'lgan odam ko'cha eshikning zinalariga borib tushadi o'g'ri shak shubhasiz xuddi shu yo'l bilan qochganligi uchun men dahlizdan o'tib tashqari eshikni ochdim qorong'iga qadam qo'yishim bilan qoqilib ketib yerda yotgan jasad ustiga yiqilib tushishimga oz qoldi qaytib kirib chiroq olib chiqdim sho'rlikning tomog'idagi jarohati ikkiga ajralib turardi yuqoridagi hamma zinalar qonga bo'yalgan edi u tizzalarini yig'ib og'zi ochilgancha chalqancha yotardi bu juda dahshatli manzara edi u har kuni kechasi tushimga kirib chiqadi men politsiyacha hushtagimni chalib shuondayoq hushimdan ketib qolibman boshqa hech narsani eslolmayman dahlizda hushimga keldim yonimda polismen turardi o'ldirilgan kim ekan deb so'radi xolms buni aniqlab bo'lmadi dedi strayd uni o'likxonada o'zingiz ko'zdan kechirishingiz mumkin biz uni ko'zdan kechirib hech narsa aniqlay olmadik hali o'ttizlarga yetmagan oftobda qoraygan juda baquvvat bo'ydor erkak faqrona kiyingan ammo ishchiga o'xshamaydi yonidagi ko'loblangan qonda mugis sopli pakki pichoq yotardi bu marhumnikimi qotilnikimi bilolmadim marhumning kiyimida oti nima ekanligini bilib olsa bo'ladigan belgilar yo'q edi cho'ntagidan olma chizimcha londonning xaritasi bilan topdik mana u bu kichkina apparat bilan olinib darhol tayyorlab beriladigan suratlardan edi unda yuz qiyofalari keskin qoshlari quyuq bahaybat engagi xuddi pavian oldiga chiqib turgan bir yigit aks ettirilgan edi uman uning nimasidir maymunga o'xshardi byus nima bo'ldi deb so'radi xolms fotosuratni diqqat bilan ko'zdan kechirarkan byustni xuddi sizlar kelishlaringiz oldida topishga muvaffaq bo'ldik u kempden housrodagi bo'sh uy oldidagi bog'chadan topildi u chil chil qilib sindirilgan men hozir xuddi o'shani ko'zdan kechirgani ketayotibman birga borasizmi parchalari topilgan joy uydan atigi bir nechagina yard narida edi buyuk imperatorning allaqanday notanish bir kishining qalbida shu qadar vahshiyona va omonsiz nafrat tug'dirgan bu tasvirini biz ilk marta endigina ko'rishga muvaffaq bo'ldik byust o't ustida chil chil bo'lib sochilib yotardi xolms yerdan bir necha parchani olib ularni diqqat bilan tekshirdi men uning jiddiy chehrasidan izni topib olganini payqadim xo'sh deb so'radi lestreyd xolms yelkalarini qisdi bizning hali bu ish bilan anchagina ovora bo'lishimizga to'g'ri keladi dedi u Ammo har qalay har qalay har qalay ish boshlash uchun uncha muncha narsa qo'lga kirdi bu bir chaqalik byust o'sha g'alati jinoyatchining nazarida inson hayotidan ham qimmatliroq biz aniqlagan birinchi fakt shu undan g'alatiroq bo'lgan ikkinchi fakt ham bor bordii jinoyatchining birdan bir maqsadi byni sindirishdan iborat bo'lsa nima uchun uni o'zida yoki ya yunin yaqinida urib sindirmagan u o'sha odamni ko'rib hang mang bo'lib qolgan uni o'ldirishga majbur bo'lgan nima qilayotganini o'zi ham bilmagan ha ishonsa bo'ladigan gap biroq men diqqatlaringizni buyus sindirilgan bog'dagi uyga qaratmoqchiman stre atrofga alangladi u bo'sh dedi u jinoyatchi bu yerda unga hech kim xalal bermasligini bilgan lekin bu ko'chada boshqa bo'sh uy ham bor bu yerga kelish uchun uni bosib o'tishi zarur bo'lgan deb e'tiroz bildirdi Holmes. nima uchun u biyusni birinchi bo'sh uyning oldida sindirmagan axir har bir ortiqcha qadami bitta yarimta bilan uchrashib qolish xavfini oshirishi mumkinligini bilgan-ku. men bunisiga e'tibor bermabman dedi listreyt xolms tepamizda yonib turgan ko'cha fanarini nuqib ko'rsatadi o'sha odam nima qilayotganini bu yerda o'z ko'zi bilan ko'rib turishi mumkin u yoqda esa ko'ra olmas edi uni bu yerga shu narsa olib kelgan jin usin siz haqlisiz dedi istopar endi men doktor barniketning byusti ham uning qizil chirog'i yaqinida sindirilganligini eslayotibman ammo biz bu faktni nima qilamiz Mr. Holmes? uni yodda tutish kerak keyinchalik bunga qayta murojaat qilishga majbur qiladigan vaziyatlarga duch kelishimiz mumkin endi siz qanday choralar ko'rmoqchisiz lstrat Meningcha hozir o'ldirilgan odamning shaxsini aniqlash bilan shug'ullanish foydaliroq bo'lar edi bu uncha mushkul ish emas biz uning o'zi bilan o'rtoqlari kim ekanligini bilib olsak u pitt Street'da kechasi nima qilib yurganini bu yerda kimni uchratganini uni mister xorris harkerning zinapoyasida kim o'ldirganini aniqlashga muvaffaq bo'lamiz siz shu fikrga qo'shilasizmi qo'shilaman ammo men bu jumboqni hal qilishda mutlaqo boshqa tomondan yondashgan bo'lardim qaysi tomondan o men sizga ta'sir ko'rsatmoqchi emasman siz o'zingizcha ish ko'ring men o'zimcha ish ko'ray keyinchalik biz qidirishlarimizning natijalarini taqqoslab ko'ramiz bar shu bilan bir birimizga yordam beramiz juda soz dedi elestreyd siz hozir pitt stritga qaytib borasiz albatta mister horres harkerni ko'rsangiz kerak mumkin bo'lsa mening nomimdan unga aytib qo'ysangiz mening fikrimcha o'tgan kechasi uning uyiga napoleondan nafratlanish dardiga giriftor bo'lgan qonxo'r telba kirgan bu uning maqolasi uchun yarab qolishi mumkin lestreyt Holmesga hayrat bilan qaradi siz nahotki haqiqatda shunday deb o'ylasangiz Holmes jilmaydi shunday deb o'ylasangiz deysizmi ehtimol bunday deb o'ylamasman ham ammo bu taxmin mister horres harker bilan markaziy matbuot uyushmasining obunachilariga juda maroqli bo'lib tuyuladi Ketdi gotson bugun bizning oldimizda sertashvish kun turibdi agar siz bugun kechqurun soat 6 larda bizning baker streetga yetib borsangiz o'zimni juda baxtiyor his qilardim westret o'shangacha men bu fotosuratni olib qolaman biz Sherlock Holmes bilan piyoda yurib high stretga bordik va byus sotib olingan aka uka hardinglarning do'koniga kirdik yosh gumashda bizga Mr. hardingning do'konga kechki yaqingina kelishini o'zi bu yerda yaqinginadan <Sanamalı> beri xizmat <Sanamalı> qilayotgani <Sanamalı> <Sanamalı> uchun bizga hech qanday ma'lumot bera olmasligini aytdi xolmsning chehrasida o'kinch va ranjish ifodasi ko'rindi nachora alson hamisha ishimiz <Island inf> o'ngidan kelaverishiga umid <questioned> bog'lashimiz qiyin dedi u nihoyat bashartiki mister hardin bu yerga kechgacha kelmas ekan o'sha paytda kelishga to'g'ri keladi men o'zingiz payqab turgan bo'lsangiz kerak albatta bu byustlarning tarixini boshidan boshlab ko'zdan kechirmoqchiman barpo bo'layotganlarida ularning bu alomat qismlarini oldindan belgilab qo'ygan qanday bo'lmasin g'alati shart sharoitlar mavjud bo'lgan bo'lmaganligini aniqlamoqchiman hozircha kenington rodga mister mors hedsoning oldiga boramiz ko'raylikchi bu sirli jumboqni yechishga u biroz yordam bermasmikin biz bir soatda yetib bordik u qizil yuzli zahar tabiatli kichkina semiz odam ekan ha ser peshtaxtamning ustida sindirdi ser dedi u xohlagan yaramas bostirib kelib molimizni nes nobut qilib chiqib ketaversa soliq to'laganimizdan nima foyda ha ser ikkala byusni ham doktor barniketga sotgan men edim sharmandalik bu ser anarxistlar fitnasi bu shunaqa narsa mening fikrimcha haykalni sindirishga anarxistgina qodir qayoqdan olgansiz deysizmi hayronman buning ishga nima aloqasi bo'lishi mumkin xo'p mayli agar bilib qo'yishingiz kerak bo'lsa aytaman men ularni stepnida cherch streetdagi gelder shirkatidan sotib olganman yigirma yildan beri mavjud bo'lgan mashhur firma nechta sotib oldingiz deysizmi uchta ikkiga birni qo'shsa uch bo'ladi ikkitasini doktor sotdim bittasi esa kuppa kunduz kuni o'z do'konimning peshtaxtasida chil chil sindirildi shu fotosuratdagi odamni taniysizmi deysizmi yo'q tanimayman darvoqe tanirkanman bu beppe degan hunarmand italyan ba'zan mening do'konimda u bu ishlarni bajarib turadi yog'ochga naqsh soladi romlarni zarxal bilan bo'yaydi hamma ishdan ham bir shingil bir shingil biladi u do'konimdan bir haftacha burun chiqib ketgan o'shandan beri uning to'g'risida hech narsa eshitmadim yo'q uning qayoqdan kelib qolganini bilmayman hozir qayoqdaligini ham bilmayman unga qarshi hech qanday davom yo'q u yomon ishlamasdi do'konimda byusni sindirishlaridan 2 kun burun ketgan edi durust morz hedson bizga umid qilganimizdan ko'ra ko'proq ma'lumotlar berdi dedi Holmes. biz do'kondan chiqqach shunday qilib bu beppo kenningtonda sodir bo'lgan voqealarda ham kensingtonham ishtirok qilgan shunday fakt uchun 10 milliya yo'l bosish ham alam qilmaydi endi atson stepnidagi gelder shirkatiga byuslar vataniga boraylik aminmanki u yerda ko'pgina qiziq narsalarni bilib olamiz biz hashamatli londondan mehmonxonalar londonidan teatrlar londonidan adabiyot londonidan tijorat londonidan dengiz londonidan oshig'ich ravishda g'izillab o'tib nihoyat daromad uylari qurilgan sohil bo'yi rayoniga kirib bordik bu yerda yevropaning turli tuman tomonlaridan adashib uloqib kelgan qashshoqlar mindi mindi edi u yerdagi keng ko'chadan qidirganimiz haykaltaroshlik ustaxonasini topdik ustaxona qabrlar toshlari qalashib yotgan ken kenggina bir hovliga joylashgan edi u kattakon bir xonadan iborat bo'lib unda o'ymakorlik quyish bilan band bo'lgan ellik chog'li ishchi bor edi bizni oq malla sochli bo'ydor xo'jayin ehtirom bilan qabul qilib xolmsning hamma savollariga aniq javoblar berdi uning daftarlardagi yozuvlarda ko'rsatilishicha napoleonning devin marmardan ishlangan bosh haykalidan ko'pdan ko'p nusxalar quyilgan bo'lib u bundan bir yilcha muqaddam mors hedsonga yuborgan ta byust esa 6 oltitadan iborat bir to'pning yarmisi ekan shu to'pdan qolgan 3 ta byust kensingtondagi aka Hardinglarga sotilgan ekan yo'q bu 6 ta byustning boshqalaridan hech qanday farqi yo'q ekan yo'q nima sababdan bitta yarimtaning miyasiga bu byustlarni qiyratish fikri kelganini bilmasmish bunday fikr unga kulgili tuyularmish bu byuslarning ulgurji bahosi 6 shillingdan ammo chakanalab sotganda ularni 12 ikki shillingdan hatto undan ortiqroqqa ham pullash mumkin emish bu byuslar shunday tayyorlanar ekan yuzining ikki tomoni ikki palla qilib quyilar ekan so'ngra bu ikki palla bir biriga yopishtirilar ekan bu ishlarning hammasini odatda italyanlar xuddi mana shu xonada bajarar ekanlar byus tayyor bo'lgach uni quritish uchun yo'lakdagi stolga terib qo'yar ekanlar keyin omborga jo'natar ekanlar uning bizga boshqa aytadigan gapi yo'q emish ammo shundan keyin Holmes xo'jayinga fotosuratni ko'rsatdi bu surat uni hang mang qilib qo'ydi uning yuzi g'azabdan qizarib ketdi teftoncha moviy ko'zlari ustida qoshlari chemirildi ha yaramas deb qichqirdi u ha men uni yaxshi bilaman mening ustaxonamga hamma ehtiroam bilan qaraydi u barpo bo'lgandan beri bu yerga bir martagina politsiya kelgan mana shuning sharofati bilan bu narsa bir yildan muqaddamroq sodir bo'lgan edi u ko'chada boshqa bir italyanga pichoq urib politsiyadan qochgancha mening ustaxonamga kirib keldi bu yerda uni qamoqqa olishdi oti beppa edi familiyasini bilmayman shu qiyofadagi odamni ishga olganim uchun men yaxshilab jazomni oldim lekin u yaxshi xizmatchilardan eng yaxshi xizmatchilardan biri edi unga qanday jazo berishdi u yaralagan odam omon qoldi shuning uchun uni bir yil turmaga qamashga hukm qilishdi aminmanki allaqachon bo'shab chiqqan bo'lsa kerak ammo bu, bu yerda qorasini ham ko'rsatolmaydi menda uning amakivachchasi ishlaydi har qalay u sizlarga beppening qayerda ekanini aytib berishi mumkin yo'q yo'q deb yubordi xolms amakvachchasiga churq etib og'iz ocha ko'rmang o'tiraman og'iz ocha ko'rmang bu juda jiddiy ish bu ishga chuqurroq kirib borganim sari u menga tobora jiddiyroq tuyulayotibdi sizning savdo sotiq daftaringizda bu bslarni o'tgan yilning uchinchi iyunida sotganingiz ko'rsatilgan ekan <imitation> siz menga beppening qaysi kuni qamoqqa olinganini aytib berolmaysizmi men buni taxminan to'lov vedomostiga qarab aniqlashim mumkin deb javob berdi ustaxona egasi ha deb davom etdi u qog'ozlarni titkilar ekan unga oxirgi maosh yigirmanchi mayda to'langan ekan tashakkur dedi xolms ortiqcha vaqtingizni olib sizning sabr toqatingizni suiiste'mol qilmayman xayrlasharkanmiz undan biz bilan bo'lgan suhbatni hech kimga aytmaslikni iltimos qilib ustaxonadan chiqdikda g'arbga qarab qaytdik nihoyat biz restoranlardan birida naridan beri nonushta qilib olishga muvaffaq bo'lganimizda vaqt tushdan og'ib qolgan edi restoran eshigi oldida gazetalar sotilmoqda so'nggi axborotlar haqida ma'lumot beradigan alohida plakatda yirik harflar bilan kensingtondagi jinoyat aqldan ozgan qotil degan so'zlar bosilgan edi biz gazetaga ko'z tashlab mister xorres harker har qalay o'z maqolasini bostirishga muvaffaq bo'lganiga ishonch hosil qildik ikki stun uning uyida yuz bergan voqealarning shov shuvga sabab bo'ladigan hashamatli tasviri bilan to'latilgan edi xolms gazetani stolchaga yozib qo'yib ovqat yatirib o'qidi u ikki martacha piqillab qo'ydi hammasi joyida dedi u eshitig voqeaga nisbatan turlicha nuqtai nazarlarning bo'lishi mumkin emasligini e'tirof etish yaxshi chunki eng tajribali politsiya agentlaridan biri mister lestrayd bilan ma'lum va mashhur konsultant hamda ekspert mister sherlok holms shunday fojina tugagan g'alati voqealar zanjiri jinoyatdan emas aqldan ozish oqibatida sodir bo'lgan degan bir fikrga keldilar biz zikr qilib o'tgan faktlar aqldan ozish tufayligina sodir bo'lgan bo'lishi mumkin matbuot o'tsin agar undan ustalik bilan foydalanilsa chinakam xazina endi agar siz ovqatlanib bo'lgan bo'lsangiz biz kensingtonga qaytib borib aka uka egasi nimalar deyishini eshitamiz bu kattakon savdo sotiq uyining egasi juda serharakat chaqqon serfahm sergab jonsarak epchil odam ekan ha sir men kechqurungi gazetalardan hamma narsani o'qib bildim mister xorres harker bizning doimiy mijozimiz biz unga bu byusni bir necha oy muqaddam sotgan edik bunday uchta byusni biz stepnidagi gelder shirkatidan olgan edik ular allaqachon sotib yuborilgan kimga deysizmi savdo sotiq daftaringga qarab ko'raychi ha chamasi mana bu yerda yozilgan ekan bittasi mister harkerga ikkinchisi laburnm veiningchizik degan ko'chasida turadigan mister jozee brounga uchinchisi esa lauergoroddagi redingda turadigan mister sentfordga sotilgan mister harden gapirarkan xolms nimalarnidir yozib olmoqda edi uning ko'rinishi g'oyatda mamnun edi biroq u menga hech narsa tushuntirmay bizni lestreet kutib turgani uchun shoshilishimiz kerakliginigina aytdi darhaqiqat biz beker streetga kelsak istopar xonada sabrsizlik bilan u yoqdan bu yoqqa yurgan ko'yi kutayotgan ekan mag'rur ko'rinishidan bu kun uning uchun samarasiz o'tmaganini payqash mumkin edi ishlar qalay mister xolms deb so'radi u ter to'kib ishlashga to'g'ri keldi mehnatlarimiz zoya ketmadi dedi do'stim biz ikkala do'kondor bilan ustaxona egasiga borib uchrashdik men har bir biyusning taqdirini avval boshdan kuzatib chiqdim har bir biusning taqdirini yemish deb xitob qildi lestray mayli mayli mister xolms har kimning o'ziga yarasha metodlari bor siz bilan talashib tortishib o'tirmoqchi emasman ammo nazarimda kun bo'yi men sizdan ko'ra ko'proq narsaga erishganga o'xshayman men o'ldirilgan odamning shaxsini aniqladim iya rostdanmi jinoyatning sababini ham aniqladim juda soz bizda italyanlar mahallalari bo'yicha mutaxassis bir inspektor bor marhumning bo'ynida katoliklar taqib yuradigan xoch bor ekan bundan tashqari terisining qoramag'izligi beixtiyor u janubda tug'ilib o'sgan degan fikrni tug'diradi inspektor xil uni ko'rishi bilan tanidi uning oti petro Venucci, o'zi neapldan ekan londondagi eng dahshatli kalla kallakasarlardan biri ekan ko'rib turibsiz hammasi oydinlasha boshladi uning qotili ham italyan bo'lsa kerak petro uni taqib qilib yurgan ekan yanglishib bitta yarimta boshqa odamni so'yib qo'ymaslik uchun cho'ntagida uning fotosuratini ham olib yurgan ekan u o'z dushmanini taqib qila qila uchratib uning o'sha uyga kirib ketganini ko'rgan chiqishini kutib poylab turgan chiqishi bilan unga yopishganu olishish oqibatida omonsiz yaralangan siz bu to'g'rida nima deb mister o'ylazsms uning qo'lini astoydil siqdi juda soz juda soz deb xitob qildi u ammo biyuslarning qiyratilishiga bergan ta'biringizga uncha tushuna olmayotibman yana deysiz a shu byuslarni hech miyangizdan chiqarib tashlay olmadingizda bu byuslar voqeasi xullas behuda bir narsa mayda o'g'irlik buning uchun ko'pi bilan olti oy turma qamog'iga hukm qilish mumkin suiqasdni olsak arziydigan ish o'zingiz ko'rib turibsiz men hamma iplarni qo'limda ushlab turibman endi nima qilmoqchisiz nima qilardim xil bilan birgalikda italyanlar mahallasiga borib o'sha fotosuratdagi odamni qidirib topamiz men uni qotillikda ayblab qamoqqa olaman biz bilan birga borasizmi qaydam bormaganim tuzukdir nazarimda muvaffaqiyatga osonroq erishsak ham bo'lar qat'iy aytolmayman chunki bu bir narsaga bog'liqki xullas bu bizning ixtiyorimizdan tashqaridagi vaziyatga bog'liq muvaffaqiyatning uchdan ikki hissasiga aminman shunday qilib ishonamanki agar bugun kechasi men bilan birga borsangiz biz uni qamoqqa olamiz italyanlar mahallasidami yo'q meningcha uni chizikdan qidirish to'g'riroq bo'lardi agar bugun kechasi men bilan chizikka borsangiz siz bilan ertaga italyanlar mahallasiga borishga va'da beraman buni kechiktirishimizning hech qanday ziyoni bo'lmaydi endi birozgina mizg'ib olishimiz kerak chunki o'n birdan ilgari yo'lga chiqishning foydasi yo'q ertalab qaytib kelsak ham ajab emas biz bilan ovqatlanib letret mana bu divanda yotib uxlang siz esa otson qo'ng'iroq qilib xat tashuvchini chaqiring men darhol xat jo'natishim zarur holms butun kech davomida o'z vaqtini hujralarimizdan biriga uyib tashlangan to'p to'p eski gazetalarni titkilashdan o'tkazdi nihoyat hujradan chiqarkan uning ko'zlari chaqnardi ammo u o'z qidirishlari natijasi haqida bizga hech narsa demadi men do'stimning metodlarini shu qadar o'rgangan edimki niyatini to'la to'kis bilmasam ham jinoyatchini qanday qilib qo'lga tushirmoqchi bo'layotganini fahmlab turardim bu g'alati jinoyatchi endi qolgan ikkita byusni sindirishga urinadi ulardan biri yodimda chizikda shubhasiz bizning tungi safarimizdan maqsad uni jinoyat ustida qo'lga tushirish jinoyatchining hech qanday xavotir olmay ish ko'ra berishiga qanoat hosil <imprositions> qildirish uchun kechqurungi gazetaga jo'rttaga mutlaqo soxta taxminlarni aytgan do'stimning quvligiga qoyil qolmasligim mumkin emas <imprositions> edi shuning uchun ham Holmes menga revolver ola ketishni maslahat berganda ta'jublanmadim. uning o'zi esa sevikli quroli sopiga qo'rg'oshin qo'yilgan ovchilar qamchisini oldi soat o'n birlarda eshigimizga ekipaj kelib to'xtadi biz hammer smit ko'prigidan temzaning narigi sohiliga o'tib bordik bu yerda kucher kutib turish to'g'risida farmoyish oldi biz piyoda yurib borib tez orada atrofini shinamgina uylar qurshagan kimsasiz yo'lga chiqdik har bir uyning atrofi kichik bog' bilan o'ralgan edi ko'cha fonari yorug'ida ulardan birining darvozasidagi laburni degan yozuvni o'qidik xonadondagilar uxlayotgan bo'lsalar kerak chunki uy qop qorong'i faqat ko'cha eshikning tepasidagi doira derazachadan bog'dagi so'qmoqqa bir parcha xiragina shula tushib turardi biz darvozadan kirib borib bog'ni ko'chadan ixota qilib turgan taxta devorning quyuq soyasiga biqindik ammo kutishimiz uzoqqa cho'zilmadi u kutilmagan va g'alati bir tarzda tugallandi to'satdan hech bir ogohlantirmasdan bog' eshigi ochilib xuddi maymundek chaqqon va serharakat epchil bir qora sharpa bog'dagi so'qmoqdan yugurib keldi biz uning derazadan tushib turgan shula yorig'ida lip etib qorong'ulikda g'oyib bo'lganini ko'rdik uzoq sukunat cho'kdi nafasni ichimizga yutib turdik nihoyat qulog'imizga zaifgina g'irchillagan sado eshitildi deraza ochilgan edi so'ng yana sukunat cho'kdi jinoyatchi uy bo'ylab izg'ib yurardi biz to'satdan xonada uning xufiya fonari yarq etib yonganini ko'rdik qidirgan narsasi u yerda emas ekan shekilli bir daqiqadan so'ng yorug' boshqa xonaga o'tdi ochiq derazani tagiga boraylik u sakrayotganida ushlab olamiz deb shivirladi lestrayt ammo jinoyatchi derazadan biz joyimizdan qo'zg'almasimizdanoq sakrab tushdi u qo'ltig'ida bir oq narsani ushlab turgancha shula yorug'ida to'xtadi so'ngra o'g'rincha alangladi bo'm bo'sh ko'chaning jimjitligi uni tinchitdi bizga orqa o'girgancha u yukini yerga qo'ydi bir lahzadan so'ng biz avval kuchli taqillagan zarba tovushini keyin esa tiqir tiqir va qitir qitir tovushlarini eshitdik u o'z mashg'ulotiga shu qadar berilib ketgan ediki bizning pisib borayotgan qadamlarimizni ham eshitmadi xolms yo'lbarsdek hamla qilib o'zini uning ustiga tashladi lestreyt ikkovimiz esa qo'llariga yopishib kishan soldik u o'girilib qararkan men g'azabdan burishib tirishgan badburush zahil basharani ko'rdim buning darhaqiqat fotosuratda ko'rgan odamim ekanligiga ishondim ammo Holmes butun diqqat e'tiborini bandiga qaratmagan edi u bandimiz uydan olib chiqqan narsani nihoyat darajada sinchiklab tekshirdi bu chil chil qilib sindirilgan Napoleon byusti xuddi bugun ertalab ko'rganimizga o'xshagan byust edi Holmes parchalarning birontasini ham qoldirmay har qaysisini birma bir yoruqqa solib ko'rdi lekin ularning hammasi ham boshqa ham, gips parchalaridan hech bir farq qilmas edi u o'z tekshirishlarini endi tamom qilgan ham ediki eshik ochilib ko'z o'ngimizda uy egasi ko'ylak bilan shim kiygan to'ladan kelgan xushfe'l bir erkak namoyon bo'ldi agar yanglishmasam mister jozayl broun bo'lsangiz kerak dedi xolms ha sir siz shubhasiz mister xolms bo'lsangiz kerak xat tashuvchi menga sizning maktubingizni olib kela topshirdi men xuddi maslahat berganingizdek ish tutdim biz hamma eshiklarni berkitib nima bo'lishini kutib turdik yaramasning qo'lingizdan qochib olmaganidan xursandman marhamat uyga jentlmenlar yo'l oyog'i qilib ichib ketinglar amar bandini tezroq ishonchli joyiga olib borib topshirgisi kelardi bir necha daqiqadan so'ng kabimiz to'rtovimizni londonga olib ketmoqda edi bandi churq etib og'iz ochmadi u patila patila sochlari ostida bizga g'azab bilan tikilardi politsiya <coughs> mahkamasida uning yonini sinchiklab tintidilar ammo bir necha shilling bilan sopida qon izlari bor uzun xanjardan boshqa hech narsa topolmadilar hammasi joyida dedi Lestrade biz bilan xayrlashar ekan. shi bu odamlarni yaxshi taniydi uning kimligini osongina aniqlaydi korib turarsiz mening nazariyam to'la to'kis tasdiqlanadi biroq mister xolms jinoyatchiga mahorat bilan tuzoq qo'yib uni qo'lga tushirganingiz uchun sizdan g'oyat minnatdorman bu fikr miyangizga qanday kelganiga hamon tushunolmay turibman qo'rqamanki bunday bemavrud fursatda tushuntirib o'tirish o'rinsiz bo'lsa kerak dedi xolms bundan tashqari ba'zi tafsilotlar hali to'la aniqlanmagan bu ish iş, shunday ishlardan biriki uni oxirigacha yetkazish kerak agar siz ertaga oltilarda mening oldimga borsangiz biz bu o'ziga xos ishning chinakam mohiyatini hali ham to'laligicha tushunib yetmayotganimizni isbot qilib berardim ertasiga kechqurun oldimizga kelgach lestreyd qamoqqa olingan odamning shaxsiy yuzasidan aniqlashga muvaffaq bo'lgan narsalarning hammasini aytib berdi uning familiyasi noma'lum oti esa beppo ekan u butun italyan jamoasidagi o'ta ketgan sayoh ekan bir vaqtlar u mohir haykaltarosh bo'lib keyin yo'ldan adashib ikki marta turmada qamalib chiqqan bir martasida mayda o'g'irligi uchun ikkinchisida o'zining vatandoshini yaralagani uchun inglizchani juda yaxshi gapirarkan byuslarni nima sababdan sindirganligi shu vaqtgacha aniqlanmabdi bu to'g'ridagi savollarga javob berishdan qat'iyan bosh tortayotgan emish ammo politsiya uning o'zi byuslar yasay bilishini gelder shirkatining ustaxonasida ishlaganida ularni o'zi tayyorlaganini aniqlashga muvaffaq bo'libdi ko'pgina qismi bizga allaqachonlardanoq ma'lum bo'lgan bu ma'lumotlarning hammasini xolms ehtirom bilan diqqat qilib eshitdi men uni yaxshi bilganim uchun fikri boshqa narsa bilan band ekanligini payqadim yuziga tutib olgan niqob orqali uning nimanidir kutayotganini nimadandir tashvishlanayotganini aniq ko'rdim nihoyat u stuldan sapchib turdi ko'zlari chaqnab ketdi qo'ng'iroq chalindi bir daqiqadan so'ng biz odim tovushlarini eshitdik xonaga bakimbardlariga ooralagan qizil yuzli o'rta yashar bir odam kirib keldi u o'ng qo'lida eski charoq chamadoncha ushlab turardi krsolib uni stolga qo'ydi mister sherlok xolmsni ko'rsam bo'ladimi do'stim ta'zim qildi uning yuzida tabassum ko'rindi agar yanglishmasam redinlik mister stenford bo'lsangiz kerak dedi u ha sir men biroz kechikibroq keldim shekilli ammo poyezdlarning qatnash jadvallari shu qadar noqulay tuzilganki siz mening qo'limdagi byust haqida yozgan ekansiz mutlaqo to'g'ri men sizning xatingizni ham ola kelganman siz napoleonning devin tomonidan ishlangan byustidan ko'chirma olish maqsadida sizning qo'lingizdagi nusxaga o'n funt to'lashga tayyorman deb yozibsiz shundaymi xuddi shunday xatingiz meni juda taajjublantirdi menda bu byus borligini qanday qilib bilganingizni sira tushunolmadim vaholanki buning yo'li juda oson aka uka hardinglar savdo uyining egasi mister harding bu byusning oxirgi nusxasini sizga sotganini aytib menga sizning adresingizni ma'lum qildi tushundim u sizga undan bs bi qanchaga olganimni aytdimi yo'q aytmagan edi men uncha badavlat odam bo'lmasam ham halol odamman bubusni bi o'n besh shillinggagina olganman sizdan o'n funt pulni olishdan ilgari buni sizga ma'lum qilib qo'ymoqchiman sizning bu halolligingizdan faxrlanish kerak mister sentford bu bahoni men o'zim aytganman undan voz kechmoqchi ham emasman bu sizning tomoningizdan ko'rsatilgan zo'r olijanoblik mister xolms men iltimosingizga ko'ra byustni ola kelgan edim mana u u chamadonni ochdi biz nihoyat stolimiz ustida shu vaqtgacha faqat siniq siniq parchalarinigina ko'rib kelgan byustimizni mutlaqo butun holda ko'rdik holms cho'ntagidan bir varaq qog'oz olib stolga o'n funtlik pul qo'ydi mumkin bo'lsa Mr. senford shu guvohlar ko'z o'ngida mana bu qog'ozga qo'l qo'ysangiz bunda byusning egaligiga mansub bo'lgan hamma huquqlarni menga topshirishingiz aytilgan men ko'rib turibsizki ehtiyotkor odamman vaziyat oqibatda qayoqqa burilib ketishi mumkinligini hech qachon oldindan bilib bo'lmaydi. Sizga tashakkur aytaman, Mr. Mana pulingiz. sizga muvaffaqiyatlar tilayman mehmonimiz chiqib ketgach sherli holms bizni yana hayratga soldi u ishni komoddan toza dasturxon olib uni stolga yozishdan boshladi so'ngra hozirgina sotib olgan byustini dasturxonning qoq o'rtasiga qo'ydi keyin ovchilar qamchisini ko'tarib uning vazmin sopi bilan napoleonning qoq miyasiga bir tushirdi byust mayda mayda bo'lib ketdi xolms har bir parchani g'oyatda sinchiklab кўздан кечирди. Ниҳоят у ғолибона ҳайқириқ билан бир синиқ парчани узатди. Унда пудингнинг орасига солиб ёпилган mayizdek қандайдир бир yumaloq нарса қорайиб турарди. "Джентлменлар" деб хитоб қилди у. barjiallarning barjiallar Италия тарихида кўрнарли rol ўйнаган badavlat ва машҳур бир сулола" sizga mashhur qora gavharini tanishtirishga ruxsat etasizlar ikkomiz indamay turardik so'ngra birdan jo'shib ketib xuddi teatrda drama muvaffaqiyatli tugallanganida qarsak chalganlaridek qarsak chaldi xolmsning oqishyonoqlari qizardi u tomoshabinlarning qarsaklari bilan sahnaga chiqarilgan dramaturgdek ta'zim qildi ha jentlmenlar dedi u bu yer yuzida eng mashhur gavhar xayriyatki men mulohaza qilish yo'li bilan uning knyaz kolonnaning dakr mehmonxonasidagi yotoq bo'lmasida yo'qolib qolganidan tortib to stepnidagi gelder shirkati ustaxonasida tayyorlangan oltita napoleon byustining oxirgisining ichiga kelib tushganigacha bosgan yo'lini kuzatishga muvaffaq bo'ldim esingizda bo'lsa kerak albatta Lestrade bu qimmatbaho tosh yo'qolib shov shuvga sabab bo'lgan edi london politsiyasi uni topishga urinib behuda ovora bo'lgan edi politsiya yordam so'rab hatto menga ham murojaat qilgan edi ammo men ham yordam berishdan ojiz edim toshni knyaginaning italyan nasabidan bo'lgan oqsochi o'g'irlagan deb gumon qilingan edi bu oqsochning londonda akasi borligi hammaga ma'lum edi-yu, ammo ularning orasida biron aloqa borligini hech bir aniqlab bo'lmagan edi oqsochning oti lukretsiya vinuhi edi aminmanki bundan ikki kun burun o'ldirilgan petro o'shaning akasi bo'lishi kerak men gazetalarni ko'zdan kechirib gavhar beppo qamoqqa olinmasdan ikki kun ilgari yo'qolganini aniqladim beppo esa gelder shirkatining ustaxonasida xuddi o'sha byuslar tayyorlanayotgan vaqtda qamoqqa olingan endi voqealarning tartibi sizlarga ravshan gavhar pepada bo'lgan ehtimol uni petrodan o'g'irlab olgandir ehtimol petroning sherigi bo'lgandir ehtimol u petro bilan singlisi o'rtasida vositachi bo'lgandir xullas bu taxminlardan qaysi biri to'g'riligining bizga ahamiyati yo'q bizga shunisi muhimki politsiya uning orqasidan quvib kelayotganida gavhar qo'lida bo'lgan u ishlayotgan ustaxonasiga yugurib kelgan g'oyatda qimmatbaho o'ljani yashirish uchun bir necha minutgina fursati bor ekanligini mabodo yonini tintib qolsalar uni albatta topib olajaklarini bilgan napoleonning oltita byusti yo'lakda qurib turgan ulardan biri hali anchagina yumshoq bo'lgan mohir xizmatchi beppo nam gipsni darhol chuqulab unga gavharni joylaganda byustni bir ikki siypash bilan qadimgi holiga keltirib qo'ygan bu saqlab qo'yish uchun puxta joy biroq gavharni topib olish mumkin emas edi ammo bepponi bir yil turmaga qamashga hukm qiladilar bu orada oltita byusning hammasini londonning turli tomonlariga sotib yuboradilar qimmatbaho narsasi ulardan qaysi birida ekanligini u bilmas edi faqat hamma byuslarni sindirish bilangina gavharni topa olishi mumkin edi biroq beppo umidsizlanmagan u hafsala va izchillik bilan qidirishga tushgan gelderning qo'lida ishlayotgan amakyatchasining yordami bilan bu byuslarning qaysi firmalarga sotilganini bilib olgan omadi kelib mors hedsonga ishga kirgan uchta byusni qidirib topgan bu chala biyusdan gavhar chiqmagan o'z urug'lari yordami bilan qolgan uchta byust kimlarga sotilganini surishtirib olgan ulardan birinchisi harkerda edi bu orada gavharning yo'qolishini beppedan ko'rib yurgan sherigi taqib qilib uni topgan ular olisha ketganlar agar petro uning sherigi bo'lsa bepponing fotosuratini nima uchun yonida olib yurgan deb so'radim uni boshqa odamlardan surishtirish uchun bu juda ehtimolga yaqin taxmin xullas men beppo suyuqasdan keyin qidirishlarini to'xtatib qo'ymasdan aksincha tezlashtiradi degan ishonch hosil qildim politsiya uning sirrini bilib qolishidan qo'rqib otini undan ilgari qamchilashga harakat qiladi albatta u harkerdagi byustdan gavharni topgan deb aytolmasdim men bu narsaning gavhar ekanligini hatto aniq bilmasdim ham ammo uning nimanidir qidirayotgani menga aniq edi chunki o'g'irlagan byustlarini faqat chiroq yoqilgan joylardagina sindirardi harkernikidagi byust uchtasidan biri binobarin men sizga boya aytganimdek uchdan ikki hissasiga amin edim ikkita byust qolgan uning londonda turgan nusxasini qidira boshlashi aniq edi men ikkinchi fojianing oldini olish uchun xonadondagilarni ogohlantirib qo'ydim biz ajoyib natijalarga erishdik bu vaqtga ke kelib birjonlarning gavhari izidan quvayotganimizni qat'iy bilib olgan edim o'ldirilgan odamning nomi hamma faktlarni g'uj qilib to'pladi birgina byustbyust qolgan edi gavhar o'shandagina bo'lishi mumkin edi men bu byustni sizlarning huzurlaringizda sotib oldim mana o'sha gavhar biz bir necha lahza indamay qoldik ha dedi lestreyd sizning ajoyib iste'dodingiz borligini men ko'p marta ko'zim bilan ko'rib ishonganman mister xolms ammo bunaqa mahoratni hali hech bir ko'rgan emasdim rahmat dedi xolms rahmat ikkinchi dog' men do'stim sherlok holmsning ajoyib jasoratlari haqida ortiq yozolmasman deb o'ylagan edim materiallarim yo'qligidan emas albatta aksincha men hali hech qachon eslatib o'tmagan yuzlarcha voqealar haqidagi yozuvlarni saqlab qo'yibman shuningdek bu ajoyib odamning o'ziga xos shaxsi bilan uning odatdan tashqari ish usullariga kitobxonlar qiziqmay qo'yganlar deb ham bo'lmaydi chinakam sabab shundan iborat ediki sherlok xolms o'zining sarguzashtlari haqidagi hikoyalar matbuotda bosilib chiqishda davom etishini sira sira xohlamas edi xolms hamon ish bilan mashg'ul ekan uning muvaffaqiyatlari haqidagi hisobotlar o'zi uchun amaliy bir ahamiyatga ega edi qachonki u londonni batamom tark etib o'zini sasseks adirlarida asalari urchitib ularni o'rganishga bag'ishlagandan so'ng shon shuhrat va mashhurlikni yomon ko'rib qolgan uni o'z holiga qo'yishlarini qat'iy talab qilar edi faqat bir vaqtlar men ikkinchi dog' degan hikoyamni bostirishga va'da berganimni eslatib butun bu hikoyalar turkumini xolms shug'ullangan ishlaridan eng mas'uliyatlisi bo'lgan xalqaro siyosat sohasiga oid eng muhim epizod bilan tugallashga unatganimdan so'ng juda qattiq sir tutilgan bu ishni e'lon qilishga uning roziligini oldim bordiu hikoyamning ba'zi detallari qorong'iroq ko'rinsa kitobxonlar men o'zimga erk bermaganimga jiddiy sabablar bor ekanligini osongina tushunib oladilar kuz kunlaridan birida seshanba kuni ertalab yilini va hatto qaysi o'n yillik ekanligini ham ko'rsatish mumkin emas beker streetdagi kvartiramizda butun yevropa taniydigan ikki odam paydo bo'ldi ulardan biri sipo kibrli burgut taqlid qiyofali amrona nigohli kishi buyuk britaniya bosh ministri lavozimini 2 marta egallab turgan mashhur lord belener edi ikkinchisi yuz qiyofasi xushbichim qora sochli hali o'rta yoshlarga bormagan latif ko'rkamgina emas nihoyatda zukko angliya peri angliya pari angliya zodagonlari eng yuqori tabaqasining vakili yevropa ishlari ministri mamlakatimizning eng istiqboli baland davlat arbobi treleniho mijozlar qog'ozlar uyilib yotgan divanga yonma yon o'tirishdi hayajonli va toliqqan yuzlaridan ularning bu yerga oshig'ich favqulodda muhim bir ish tufayli kelganliklarini payqash qiyin emas edi bosh ministr zontikning suyak sopini mahkam ushlagancha ekan uning qora tomirlari bo'rtib turgan ozg'in qo'llari qaltirardi u goh xolmsga goh menga tuntlik va xavotir bilan tikilib qarardi yevropa ishlari ministri mo'ylovini asabiy tutamlay tutamlay soat zanjiridagi jevaklarni o'ynardi shu narsa yo'qolganini payqashim bilan mir holms bu hodisa bugun ertalab soat sakkizda ro'y berdi men darhol bosh ministrga xabar qildim u ikkovimizning ham siz bilan uchrashishimizni taklif qildi siz politsiyaga xabar berdingizmi yo'q sir dedi bosh ministr o'ziga xos tezlik va qat'iyat bilan xabar berganimiz yo'q hech qachon xabar bermasdik ham politsiyaga xabar qilish ishni ovoza qilib yuborish bo'ladi biz hammadan ham shu narsadan qochmoqchimiz nima uchun endi sir biz tilga olayotgan hujjat shu qadar muhimki uni e'lon qilish xalqaro janjal chiqib ketishiga olib kelishi mumkin hattoki hozirgi paytda muqarrar xalqaro janjalga olib keladi mubolag'asiz aytishim mumkinki tinchlik bilan urush masalalari mana shu hujjatga bog'liq bo'lib qoldi bordiyu uni qidirish ishlarini qat'iyan xufiya tarzda olib borish mumkin bo'lmasa unda bu ishdan mutlaqo voz kechib qo'ya qolgan durust chunki keng miqyosda ovoza qilish uchungina o'g'irlaganlar tushundim endi mister trelenho bu hujjatning qanday vaziyatda yo'qolib qolganini menga batafsil gapirib bersangiz sizdan g'oyatda minnatdor bo'lardim men bor gapni bir ikki og'iz so'z bilan aytib beraman mister holms bu hujjat bir ajnabiy podshoning xati olti kun muqaddam olingan edi xat shu qadar katta ahamiyatga egaki men uni ministrlikning po'lat sandig'ida qoldirishga jur'at qilolmay uni har kuni kechqurun whayt holl terrosdagi uyimga olib kelib yotoqxonamda rasmiy qog'ozlar turadigan qulf kalitli qutichada saqlardim xat kecha kechqurun ham qutichada edi bunga aminman men tushlikka kiyinayotganimda qutichani yana bir karra ochib ko'rib hujjatni joyida turganiga qanoat hosil qildim bugun ertalab esa xat g'oyib bo'libdi quticha kechasi bilan mening pardoz stolimdagi oyna oldida turgan edi mening uyqum ziyrak xotinimning uyqusi ham ikkovimiz ham qasamyod qilishga tayyormizki kechasi xonaga hech kim kirgan emas siz soat nechida ovqatlandingiz da. Qachon yotdingiz xotinim teatrda edi men uning kelishini kutdim biz yotoqxonasiga 11:30 bir kirdik demak 4 soat mobaynida qutichani hech kim qo'riqlamagan yotoqqa ertalablari oqsoch keyin esa mening mahramim bilan xotinimning joriyasidan boshqa hech kimning kirishiga ruxsat berilmagan ammo bular ikkovi sodiq xizmatkorlar xonadonimizda -um ko'pdan beri istiqomat qilishadi undan tashqari ulardan birontasi ham qutichada oddiy xizmat hujjatlaridan qimmatliroq narsa saqlanayotganidan bexabar edi bu xatning borligini kim bilar edi mening uyimda hech kim ammo xotiningiz bilgan bo'lsa kerak albatta yo'q ser men xotinimga bugun ertalabgacha xat yo'qolganini bilgunimgacha hech narsa demagan edim bosh minister ma'qullab bosh silkidi men sizning burch hissingiz naqadar zo'rligini doimo bilardim dedi u bu qadar muhim va maxfiy ishda u eng mustahkam oilaviy totuvlikdan ham zo'rroq bo'lishi mumkinligiga shubhalanmayman yevropa ishlari ministri ta'zim qildi mutlaqo to'g'ri ser to shu bugun ertalabgacha bu xat haqida xotinimga churq etib og'iz ochmagan edim uning o'zi payqagan bo'lishi mumkinmidi Yo'q, mister Holmes, u ham boshqa hech kim ham payqagan bo'lishi mumkin emas Ilgarlari ham hujjatlaringiz yo'qolib turarmidi yoq ser angliyada bu xatning borligini kim bilardi Kecha xatdan hukumatning hamma a'zolari voqif qilingan edi ammo kabinetning har bir majlisida takrorlanadigan sir saqlash talabi bu gal bosh ministrning tantanali ogohlantirishi bilan ta'kidlangan edi yo rabbiy buni qarangki bir necha soatdan keyin uni o'zim yo'qotib o'tiribman <trylinnne>, chob, ko'rkam chehrasi alamdan burishib ketdi u boshini changalladi serg'ayrat qizg'in va juda ta'sirchan odamning chinakam tuyg'ulari bir dafagina ko'z o'ngimizda namoyon bo'ldi ammo uning yuzini yana kibr havo niqobi egallab olib endi u gapini xotirjam ohangda davom ettirdi xatning mavjudligini hukumat a'zolaridan tashqari ehtimolki departamentdagi uch amaldor bilar butun angliya bo'yicha boshqa hech kim bilmaydi sizni ishontirib aytaman mister holms chet ellardachi chet elda aminmanki bu xatni uni yozgan odamdan boshqa hech kim ko'rmagan iymonim komilki hatto uning ministrlari ham ya'ni men aytmoqchi edimki u jo'natilayotganda hatto rasmiy yo'llarni ham chetlab o'tgan xolms bir necha fursat o'ylanib qoldi so'ng shunday dedi endi ser bu qanday hujjat uning yo'qolishi nega bu qadar jiddiy oqibatlarga olib borishi mumkinligi haqida aniqroq tasavvurga ega bo'lishim kerak ikki davlat arbobi tezgina ko'z urishtirib oldilar bosh ministr qalin qoshlarini chemirdi mitr xolms xat uzun ensiz moviy konvertda edi qizil so'rg'ich muhrida hamlaga tayyorlanib turgan arslon tasvirlangan adresi yirik qat'iy dastxat bilan yozilgan bu tafsilotlar deb uning gapini bo'ldi xolms juda qiziq va ahamiyatga molik albatta ammo men xatning mazmunini bilishim kerak unda nimalar deyilgan edi bu qat'iy davlat siri qo'rqamanki sizga javob berolmayman qolaversa bunga hech qanday zarurat ham sezmayman bordiyu siz odamlar aytganidek ajoyib qobiliyatingiz yordamida men tasvirlab bergan konvertni ichidagi xati bilan birga topishga muvaffaq bo'la olsangiz butun mamlakatning tashakkuriga sazovor bo'lib bizning imkoniyatimiz doirasidagi har qanday mukofotni olardingiz holms jilmaygancha o'rnidan turdi bilaman siz albatta angliyadagi eng band odamlar jumlasidansiz dedi u ammo mening kamtarona kasbikorim ham juda ko'p vaqtni oladi bu ishda sizga foyda yetkazolmasligimdan qattiq o'kinaman suhbatimizni davom ettirishni behuda vaqt o'tkazish deb hisoblayman bosh ministr sapchib turdi uning chuqur tushgan ko'zlarida hukumat a'zolarini ko'pincha qo'rquvdan yurak hovushlashga majbur qilgan xunuk uchqun chaqnadi men odatlanmaganmanki sir deya gap boshlagan edi ammo o'zini tiyib biz bir minutcha yoki undan ortiqroq indamay o'tirdik shundan so'ng keksa davlat arbobi yelkalarini uchirib biz sizning shartlaringizni qabul qilishga majburmiz mistr xolms siz shak shubhasiz haqlisiz sizga to'la to'kis sirimizni ishonib topshirmagunimizcha sizdan yordam kutishimiz ham o'rinsiz dedi fikringizga qo'shilaman sir dedi yosh diplomat durust sizga bor gapni aytib beraman ammo sizning kamtarligingiz bilan hamkasbingiz doktor watsoning kamtarligiga to'la to'kis umid bog'layman men sizlarning vatanparvarliklaringizga orqa qilaman jentlmenlar chunki mamlakatimiz uchun bu sirning ovozi bo'lishidan ko'ra kattaroq baxtsizlikni tasavvur qilolmayman siz bizga to'la to'kis ishonishingiz mumkin shunday qilib bu bir ajnabiy podshohning xati u yaqinda mamlakatimizning mustamlakalari kengayganidan tashvishda xatni u jahl ustida yozgan uning masuliyati butunlay o'z zimmasida surishtirib ko'rilganda ma'lum bo'ldiki uning ministrlari bu xatdan mutlaqo bexabar bundan tashqari xatning ruhi shu qadar keskin ba'zi jumlalari shu qadar pisandali ohangdaki agar u e'lon qilib qolinsa angliyadagi jamoat fikrini shubhasiz g'alayonga solib qo'yar edi hatto undan ham rasvoroq bo'ladi sir ikkilanmasdan aytishim mumkinki u xat e'lon qilinsa bir haftadan keyin mamlakatimiz kattakon bir urushga tortilishi mumkin xolms bir varaq qog'ozga qandaydir bir nomni yozdida uni bosh ministerga uzatdi juda to'g'ri o'sha xuddi shu xat sirli bir yo'sinda yo'qolib qoldi u million million pullarning sarflanishiga yuz minglar kishilarning haloq bo'lishiga sababchi bo'lishi mumkin xat egasiga xabar Ha, sr shifrli telegramma ajratilgan ammo ehtimolki u xatning e'lon qilinishini mo'ljallab yozgandir yo'q ser u o'zining ehtiyotsizlik shoshma shosharlik bilan palapartish ish tutganini payqagan deyishga hamma asoslarimiz bor xat e'lon qilinsa bizdan ko'ra uning mamlakatiga ko'proq zarba bo'lib tushar edi madomigi shunday ekan xatning mazmunini fosh qilishdan kim manfaatdor kim nima uchun uni o'g'irlashga majbur bo'lgan bunda mister xolms siz meni yuksak doiradagi xalqaro siyosatga taqalib o'tishga majbur qilasiz agar siz yevropadagi ahvolni nazarga olsangiz jinoyatning sababini tushunishingiz qiyin bo'lmaydi yevropa qurollangan lagerdan iborat bo'lib turibdi teng barobar harbiy kuchga ega bo'lgan ikkita ittifoq bor buyuk britaniya esa betaraflikka amal qilmoqda bordiyu biz shu ittifoqchilardan biri bilan urushishga majbur bo'lsak bu ikkinchi bir ittifoqning hatto bu urushda ishtirok etish etmasligidan qat'iy nazar uning ustunligini ta'minlagan bo'lardik tushundingizmi hammasi mutlaqo ravshan shunday qilib bu xatni o'g'irlab ovoza qilishdan o'sha podshoning uning mamlakati bilan bizning mamlakatimiz orasiga nizo solish uchun urinayotgan dushmanlari manfaatdor ekandi ha sir. bordiyi xat dushman qo'liga tushib qolgan bo'lsa uni kimga jo'natib yuborishlari mumkin yevropadagi hukumatlardan istaganiga hozir kema nechog'lik tez yura olishi mumkin bo'lsa u shu topda tayin qilingan joyga ge shu qadar tez suratlar bilan ketayotgan bo'lsa ajab emas Mister... boshini egib og'ir xo'rsindi bosh ministr muloyimlik bilan qo'lini uning yelkasiga qo'ydi sizning boshingizga baxtsizlik tushdi qadrdon do'stim hech kim sizni ayblashga jur'at qilolmaydi siz ham ehtiyot choralarini ko'rgansiz endi mister holms sizga hammasi ma'lum nima tadbir ko'rishni maslahat berasiz holms g'amgingina bosh chayqadi siz ser agar bu hujjat qaytarib keltirilmasa urush chiqib ketishi muqarrar deb o'ylaysizmi mu? shunday bo'lishi mumkin deb o'ylayman unda sir urushga tayyorlanavering bu omonsiz so'zlar Mr. Holmes. faktlarni nazarga oling sir men xat kechasi 11:30 dan keyin o'g'irlangan deya olmayman, chunki shu soatdan to uning yo'qolgani ma'lum bo'lguncha Mr. Hope bilan xotini ikkovi yotoqda bo'lganlar demak u kecha kechqurun soat 7:30 bilan 11:30 lar o'rtasida to'g'rirog'i 7:30 larga yaqin o'g'irlangan chunki o'g'ri xatning qayerda turganini bilgan albatta uni mumkin qadar ertaroq qo'lga kiritishga harakat qilgan endi ser agar shunday muhim kecha o'g'irlangan bo'lsa u hozir qayerda bo'lishi mumkin o'g'rining uni saqlab qo'yish uchun hech qanday sabablari yo'q uni allaqachon manfaatdor shaxsga topshirgan bo'lishlari mumkin hozir uni ushlab qolish yoki hatto izini topishimiz uchun qanday umidlarimiz bor xatga qo'limiz yetishi mahol bosh ministr divandan turdi siz mutlaqo mantiqiy mulohaza qilmoqdasiz mitr xolms ko'rib turibman bu borada darhaqiqat biron ish chiqarish mumkin emasga o'xshaydi faraz qilaylik chinonchi hujjatni oqsoch yoki malay o'g'irlagan bo'lsinularning ikkovi ham qadrdon sodiq xizmatkorlar payqashimcha yotoqxonasi ikkinchi qavatda joylashgan ko'chadan eshigi yo'q dahlizdan esa ko'rinmasdan chiqib tushish qiyin demak xatni xonadondagilardan birontasi o'g'irlagan o'g'rini kimga topshirishi mumkin xalqaro is yoki maxfiy agentlardan biriga ularning nomlarini men yaxshi bilaman shu to'daga boshchilik qiladigan uch odam bor men shundan ish boshlaymanki ulardan har biri hozir nima bilan mashg'ul ekanligini surishtirib bilaman bordiyu ulardan birontasi ayniqsa u kecha kechqurun jo'nab ketgan bo'lsa biz hujjat qayoqqa ketganini bilib olamiz u jo'nab nima qiladi deb so'radi yevropa ishlari ministri xatni londonning o'zidagi elchixonaga bemalol olib borib berish ham mumkin unday qilmaydi bu agentlar mutlaqo mustaqil ishlaydilar ko'pincha elchixonalar bilan oralari buzuq bo'ladi bosh ministr buni bosh irg'ab tasdiqladi siz haqlisiz deb o'ylayman mister xolms u bunday qimmatbaho sovg'ani tayin qilingan joyga o'z qo'li bilan olib borib topshiradi sizning ish rejangiz nazarimda mutlaqo to'g'riga o'xshaydi biroq hop biz bu baxtsizlik tufayli o'zimizning boshqa vazifalarimizni ham unutishimiz kerak emas bordiyu shu bugun davomida yangi voqealar sodir bo'lib qolsa biz sizga ma'lum qilamiz mistr holms tabiiyki siz ham o'z tekshirishlaringiz natijalari haqida xabar berarsiz ministrlar ta'zim qilib viqor bilan xonadan chiqib ketdilar oliy martabali mehmonlarimiz chiqib ketishgach xolms indamay trubkasini tutatdi da biroz vaqt chuqur o'yga toldi men ertalabki gazetani ochib kecha kechqurun londonda sodir bo'lgan shov shuvli jinoyat haqida o'qiy edim oshnam birdan qichqirib yuborib o'rnidan sapchib turdi da trubkasini kaminga qo'ydi ha dedi u bundan yaxshi yo'l yo'q ahvol mushkul lekin umid qilsa bo'ladi hozir aqalli o'g'ri kim ekanligini bilish zarur axir xat hali uning qo'lidan chiqib ketmagan bo'lishi ham mumkin-ku. qolaversa bu odamlarni pulgina qiziqtiradi mening xizmatimga esa buyuk britaniya xazinasi hozir u nozir turibdi agar xat sotilsa men uni hatto hukumat daromad solig'ini 1 penega oshirishga majbur bo'lsa ham sotib olaman o'sha odam xatni hamon qo'lida tutib turgan bo'lsa ham ajab emas chet elda baxtini sinab ko'rishidan oldin unga bu yerda qancha pul taklif qilishlari mumkinligini bilib olishi kerakku bunday jasorona tadbirga qodir bo'lgan uchgina kishi bor bular oberstein lea roter va eduard lukas men ularning hammasi bilan uchrashaman men ertalabki gazetaga qaradim godlfin streetlik eduard lukasni aytyapsizmi ha siz u bilan ko'risholmaysiz nima uchun kecha kechqurun u o'z uyida o'ldirilganmish do'stim meni sarguzashtlarimiz vaqtlarida juda ko'p hayratlantirib qo'yar edi hozir esa aytgan xabarimdan hang mang bo'lib qolganini ko'rib quvonib ketdim u menga hayrat bilan tikilib qoldi so'ngra qo'limdan gazetani tortib oldi xolms kreso turgan daqiqada men o'qiyotgan maqolacha shu edi vestminsterda suiqasd kecha kechqurun Godolphin Streetdagi 16 uyda sirli bir jinoyat sodir bo'lgan Godolphin street daryo bilan Westminster abbatligi xuddi parlament binosining katta minorasi tagidan o'tgan qadimiy osoyishta ko'chalardan biridir undagi uylarning ko'pchiligi 18 asrda qurilgan mana shu uylardan birida shinamgina qo'rachada bir necha yillardan beri jamoatchilik orasida lobar odam sifatida mashhur bo'lgan angliyaning eng yaxshi xavaskor ndan biri mister eduard lukas istiqomat qilardi mister lukas bo'ydoq 34 yoshda edi uning xizmatkorlari o'rta yashar oqsoch Mrs. Pringle bilan malay mitton edi oqsoch odatda kechqurunlari ishlamas u uyning ikkinchi qavatida joylashgan o'z xonasiga barvaqt chiqib ketar ekan malay shu kuni kechqurun Hammersmithdagi oshnasini ko'rgani ketgan ekan soat o'nlarda mister lukus kvartirada yolg'iz qolgan bu vaqtgacha nima bo'lganligi hozircha aniqlangan emas ammo chorakkam o'n ikkida konstebel berret godelfin streetdan o'tib ketayotib o'n oltinchi uyning eshigi qiya ochiq turganini ko'rgan u eshikni taqillatgan ammo hech kim javob bermagan birinchi xonada chiroq yonib turganini ko'rib u yo'lakka kirgan va yana, yana dukullatgan ammo bu gal ham unga javob berishmagan shundan so'ng u eshikni ochib kirgan xona juda betartib hamma mebellar joyidan qo'zg'atilgan bo'lib o'rtada stul to'nkarilgancha yotgan ekan bu stul yonida uning oyog'ini qo'li bilan changallagancha baxtsiz uy egasi yotganmish hoh yuragiga pichoq sanchib o'ldirilgan shu zahotiyoq joni uzilgan bo'lishi kerak suiqasdda qo'llangan pichoq xonaning devorlardan birini bezab turgan sharq qurollari kolleksiyasidan olingan qayrilma nusxa hindcha hanjar ekan suiqasd talash maqsadida amalga oshirilmaganga o'xshaydi chunki xonadagi qimmatli buyumlar joy joyida qolgan mister eduard lukas ko'pchilik orasida shu qadar mashhur uni shu qadar sevishar ediki uning sirli o'limi haqidagi xabarni ko'pdan ko'p do'stlari samimiy qayg'u bilan qarshi oldilar xo'sh otson siz bu to'rda nima deb o'ylaysiz deb so'radi Holmes, uzoq indamay turgach tasodif. Tasodif? Biz shu dramaning ishtirokchilari bo'lishi mumkin deb o'ylagan uch odamning biri xuddi shu drama sodir bo'lib turgan vaqtda zo'rlik oqibatida o'ladi bu nega tasodif bo'lar ekan yo'q yo'q qadrdonim motson bu ikki voqea bir biriga bog'liq muqarrar aloqador bizning vazifamiz mana shu aloqani qidirib topish endi politsiya hammasini surishtirib biladi mutlaqo bilolmaydi ular godlfin stretda ko'rgan narsalarnigina biladilar ular whayt holl terros haqida hech narsa bilmaydilar bilolmaydilar ham bu ikkala hodisa bizgagina ma'lum ularni bizgina taqqoslay olishimiz mumkin ayon ko'rinib turgan bir jihat borki u har qanday hollarda ham menda luksga nisbatan shubha tug'dirishi mumkin edi Westminsterdagi Godolphin street bilan whaytholl terras orasi bir necha qadam yo'l men aytib o'tgan boshqa maxfiy agentlar vestendning narigi burchagida yashaydilar shuning uchun tabiiyki boshqalarga qaraganda lukasning yevropa ishlari ministrining xonadoni bilan aloqa o'rnatib ma'lumotlar olishi osonroq edi bu uncha ahamiyatga ega bo'lmagan jihatu lekin voqea jadal suratlar bilan davom etganini hisobga olsak u juda muhim bo'lib chiqishi mumkin ha qandaydir yangiliklar borga o'xshaydi barkashda xonimlarga mansub tashrif qog'ozini ko'targancha missis hatson kirib keldi holms qog'ozni oldida qoshlarini chimirib menga berdi ledi bu yoqqa marhamat qilishga taklif eting dedi u bir lahzadan so'ng bizning kamtarona kvartiramiz ikkinchi bor sharafga muyassar bo'ldi bu gal unga londondagi eng dilbar ayoli kirib keldi men gersog belminsterning kichik qizining husni ta'rifini ko'p eshitgan edim lekin bu ta'riflardan birontasi ham fotosuratlardan birontasi ham uning latif chehrasining nafosatli bo'yoqlari bilan ajoyib nazokatli fazilatlarini aks ettirib berolmas edi biroq o'sha kuz ertasi unga ilk bor qarar ekanmiz ko'zimizga tashlangan narsa uning husni bo'lmadi uning chehrasi ko'rkam ammo hayajondan oqargan ko'zlari charaqlagan ammo bu charaqlash bezovtalikni sezdirib turar serifoda dudoqlari qattiq qimtilgan o'zini bosiq tutishga tirishardi dilbar mehmonimiz lang ochilgan eshikda paydo bo'lar ekan bizni hayratda qoldirgan narsa uning husni jamoli emas qo'rquvi bo'ldi mening erim sizning oldingizda bo'lganmidi mister xolms ha miledi kelgan edi mistr xolms sizdan o'tinaman mening bu yerga kelganimni unga ayta ko'rmang xolms sovuqqina ta'zim qilib xonimga o'tirishni taklif etdi martabai oliyalari meni g'oyatda qaltis ahvolga solib qo'yyapsiz o'tirib muddaongiz ni nima ekanligini gapirib berishingizni iltimos qilaman ammo taassufki oldindan hech qanday muqarrar va'dalar berolmayman xotin xona bo'ylab o'tib borib derazaga orqa o'girib o'tirdi bu bo'ydor xushqomat va juda nazokatli ayol chinakam qirolicha edi mister xolms deb gap boshladi u gapida edə davom etar ekan oq qo'lqop kiygan qo'llari muttasil ochilib yumilar edi men siz bilan samimiy gaplashaman umid qilamanki bu sizni ham men bilan samimiy gaplashishga majbur etadi erim bilan mening oramizda birgina narsadan tashqi hech qanday sir yo'q bu siyosat bu borada u indamaydi menga hech narsa deb og'iz ochmaydi biroq kecha kechqurun bizning uyimizda g'oyatda bir xunuk voqea yuz bergani bilib qoldim men qandaydir hujjat yo'qolganini bildim ammo bu siyosatga aloqador bo'lgani uchun erim meni bu ishdan voqif qilishdan bosh tortmoqda vaholanki ishoning mening bu boradagi gaplarning hammasini bilishim kerakligi juda muhim khum. juda muhim hukumat a'zolaridan tashqari bu haqiqatni biladigan birdan bir odam siz sizdan o'tinib so'rayman mister holms menga tushuntirib bersangiz nima sodir bo'lganu uning oqibatlari qanday bo'lishi mumkin menga hammasini aytib bering mistr xolms mijozingizning manfaatlari sizni og'iz ochmaslikka majbur qilmasin sizni ishontirib aytamanki men uning manfaatlarini ko'zlab ish ko'rmoqdaman agar u buni tushunganida menga to'la to'kis sirini aytsa ham ajab emas edi o'g'irlangan qog'oz qanday qog'oz ekan siz mendan mahol narsani talab qilmoqdasiz xotin chuqur xo'rsinib yuzini qo'llari bilan yashirdi siz mening ahvolimga tushunishingiz kerak miledi Malomiki eringiz sizni mazkur ishdan voqif bo'lmagani durust deb topgan ekan men sir saqlayman deb so'z bergan bo'la turib u yashirishni xohlagan sirni sizga qanday qilib ochishi mumkin buni mendan so'rashga ham haqqingiz yo'q siz eringizdan so'rang. men undan so'radim sizning huzuringizga oxirgi imkoniyatdan foydalanishga tirishib keldim bordiyu hatto siz ham menga biron muayyan narsa aytgingiz kelmasa bir savolimga javob bersangiz g'oyatda minnatdor bo'lardim qanday savolingiz mileydi shu hodisadan erimning siyosiy faoliyatiga putur yetishi mumkinmi bilasizmi agar ish bartaraf qilinmasa u albatta juda achinarli oqibatlarga olib borishi mumkin o oh, xotin gumonlari tasdiqlangan odamdek chuqur xo'rsindi yana bir savol Mr. Holmes. yuz bergan baxtsizlikdan keyinoq nah, erimdan eshitgan so'zlardan payqab qoldimki xatning yo'qolishi butun mamlakatimizni og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin emish Bordi u shunday degan bo'lsa men buni inkor qila olmayman albatta bu oqibatlar qanday bo'lishi mumkin o oh, milady, siz menga yana javob qaytara olishim mushkul bo'lgan savolni beryapsiz unday bo'lsa men ortiq vaqtingizni olmayman men bilan samimiy gaplashishdan bosh tortganingiz uchun sizga ta'na qilolmayman mister xolms umid qilamanki siz ham mening to'g'rimda yomon fikrga bormaysiz chunki men <imitation> sidqidildan erimning hatto qarshiliklariga qaramay uning tashvishlarini baham ko'rishni istayman sizdan yana bir karra o'tinaman mening bu yerga kelganim to'g'risida unga og'iz ocha ko'rmang ostonada u o'girilib qaradi men yana ko'rkam hayajonli chehrani tashvishlangan ko'zlarini va qattiq qimtilgan dudoqlarini ko'rdim shundan so'ng chiqib ketdi xo'sh o'tsin. ajoyib jins vakillari bu siz shug'ullanadigan soha deb jilmaydi Holmes. ko'cha eshik taraqlab yopilib ayol libosining shitir shitiri tingach bu dilbar xonim qanday o'yin olib borayotgan ekan uning asl muddaosi nima ekan axir u hammasini juda ochiq tushuntirib berdiku uning tashvishlanayotgani mutlaqo tabiiy hmm. uning yuz ifodasini arang tiyib turgan xavotirini tashvishlanayotganini qat'iyat bilan savol berishlarini eslang uning o'z hislarini yashira oladigan toifaga mansub ekanligini unutmang ha u juda hayajonlangan edi shuningdek uning faqat erimning manfaatini ko'zlab ish ko'rmoqdaman shuning uchun hamma narsani bilishim kerak deb bizni ishontirishga qattiq tirishganini ham eslang bu bilan u nima demoqchi o u yoriqqa orqa o'girib o'tirishga tirishganini ham payqagan bo'lsangiz kerak u yuzini ko'rishimizni xohlamadi ha u xuddi shu joyni tanlab o'tirdi umuman xotinlarga tushunish qiyin marg men shu asosda gumon qilgan ayol esingizda bo'lsa kerak keyin ma'lum bo'ldiki uning tashvishlanishiga burniga upa surtilmaganligigina sabab bo'lgan ekan shunday bepand materialga asoslab tusmol qilish mumkinmi axir xotin kishining eng oddiy xatti harakatiga ham ko'pgina narsa yashiringan bo'lishi mumkin uning bezovtaligiga ba'zan to'g'nog'ich yoki sochni jingalak qiladigan qisqich ham sabab bo'lishi mumkin yaxshi qoling o'tsin. ketyapsizmi ha men ertalab godelfin streetda politsiyadagi do'stlarimiz bilan birga bo'laman muammomizning hal qilinishi edard lukasning o'limiga bog'liq zotan rostini aytsam bu xulosa hatto qay yo'sinda bo'lishini tasavvur ham qila olmayman. faktlarga ega bo'lmay turib nazariyalar yaratish esa katta xato sergak bo'ling qadrdonim watson mening o'rnimga mijozlarni qabul qilib turing agar ilojini topsam nonushtaga qaytib kelaman o'sha kuni va keyingi kun davomida Holmes do'stlari qollashi mumkin bo'lgan ta'bir bilan aytsak, qat'iyan indamas boshqalar qo'llashi mumkin bo'lgan ta'bir bilan aytsak tund bo'lib qoldi u goh kelar goh chiqib ketar uzluksiz chekar skripkada qandaydir kuylardan parchalar chalar ko'pincha o'yga tolar ovqatlanish vaqtini o'tkazib yuborib faqat butirbrod bilan qanoatlanar o'xtin-o'xtin men beradigan savollarga istar istamas javob qaytarar edi men uning qidirishlari hali hech qanday natija bermaganini payqab turuvdim bu ish haqida u menga hech narsa demasdi tergovning qanday ketayotganini marhumning malayi jon mittonning qamoqqa olinib darhol ozod qilib yuborilganini esa gazetalardangina bildim tergov bu ishni reja bilan amalga oshirilgan suiqasd deb ta'kidladi ammo qotil topilmagan edi jinoyat sabablarini ham talqin qilib bo'lmadi xonada ko'pdan ko'p qimmatbaho buyumlar ammo hech narsa olib chiqib ketilmagan marhumning qog'ozlariga hech kim tegmagan ularni sinchiklab ko'zdan kechirib marhumning xalqaro siyosatni hafsala bilan o'rganganini har qanday mish mishlar va g'iybatlarni betinim yig'ib borganini atoqli tilshunos ekanligini keng miqyosda yozishma olib borganligini aniqlaganlar u bir necha mamlakatning ko'zga ko'ringan siyosiy arboblari bilan yaqindan tanish ekan ammo stolining g'aladonlarini to'ldirgan hujjatlar orasida bironta ham shov shuvga sabab bo'ladiganini topolmaganlar uning ayollar bilan munosabatiga kelganda esa bular tartibsiz va yuzaki xarakterga ega bo'lgan bo'lsa kerak xotinlar orasida uning tanishlari juda ko'p ammo do'stlari kam bo'lgan ulardan birontasini ham sevib qolmagan ekan uning odatlari bir yo'sinda bo'lib osoyishta tur kechirarkan o'limi chigal bir jumboqqa aylanganki buning siri hanuz ochilgan emas malay jon mittonga kelganda esa politsiya o'zining to'la to'kis ojizligini yashirish uchun uni noilojlikdan qamagan unga bironta ham ayb olmaganlar o'sha kuni kechqurun u hammer smitdagi oshnasinikida mehmondorchilikda bo'lgan uning jinoyat sodir bo'lgan fursatda yo'q ekanligi ayon edi rost u uydan barvaqt chiqib ketib vesminsterga jinoyat ochilgunga qadar qaytib kelgan bo'lishi ham mumkin ekan ammo u yo'lning bir qismini piyoda bosib o'tganini tushuntirgan o'sha oqshom so'lim bo'lganligi esga olinsa bunga ishonish mumkin edi u soat o'n <imitation> ikkida qaytib kelgan kutilmagan fojiadan qattiq sarosimaga tushgan bo'lishi kerak mittin o'z xo'jayini bilan hamisha yaxshi aloqada ekan marhumga mansub bo'lgan ba'zi buyumlar masalan g'ilofli ustara malayning chamadonidan topilgan ammo bu sobiq xo'jayinining sovg'asi ekanligini aytgan buni oqsoch ham tasdiqlagan